dinozavrlar davrida yer qanday bo'lgan? Taxminan 252 million yil oldin yer biosferasi juda katta zarbaga uchradi. Dengiz faunasining deyarli 96% quruqlikdagi umurtqali hayvonlarning 70% va hasharotlarning qariyb 83% geologik standartlarga ko'ra juda qisqa vaqt ichida nobud bo'ldi. Ushbu falokatning sabablari hali ham noaniq. Ammo nima bo'lishidan qat'i nazar, dahshatli ofat yer yuzidagi hayotni yo'q qilmadi. Aksincha, bu yangi davrning boshlanishini belgilovchi muhim bosqich bo'ldi. Aynan o'sha paytda eng mashhur mavjudot dinozavrlar paydo bo'ldi. Perm Trias yo'qolib ketish hodisasi mezozoyning boshlanishini yer geologik tarixida yangi davrni belgiladi. U taxminan 252 million yil oldin boshlangan va 186 million yil davom etgan. Bu bizning sayyoramiz faol ravishda o'zgarib, asta-sekin bugungi ko'rinishiga ega bo'lgan vaqt edi. Davrning eng muhim tektonik jarayoni yagona superkontinent Pangeyaning bo'linishi bo'lgan. Dastlab u ikkiga, Lavraziya va Gondvanaga ajraldi. Ular o'z navbatida bugungi kunda biz biladigan qit'alarni tashkil qilishdi. Dengizlar va bo'g'ozlar bilan chegaralangan bir nechta yirik mustaqil hududlar turli ekotizimlarning paydo bo'lishi uchun sharoitlar yaratdi. Bu esa yangi evolyutsion moslashuvlarga turtki berdi. Iqlim nuqtai nazaridan mezozoy ko'p hujayrali hayot shakllarining butun tarixidagi eng issiq davr edi. Bu vaqt davomida hatto qutblarda ham yerni qoplaydigan muz qalqoni bo'lmagan. Shunga qaramay, harorat vaqti-vaqti bilan pasayar va o'simlik hamda hayvonot dunyosini yangi sharoitlarga moslashishga majbur qilardi. Ekspert mediadan yangi loyiha X-detektiv. Detektiv, kriminal va sirli jinoyatlar mavzusiga qiziqasizmi? Unda X-Detektiv kanali siz uchun. Bu yerda real voqealarga asoslangan jinoyatlar, dahshatli qotilliklar va eng kutilmagan hayotiy voqealar. Endi sizda zerikishga aslo imkon bo'lmaydi. Hozirroq pastdagi havolani bosing va X-Detektiv kanaliga obuna bo'ling. Shunda siz detektiv video roliklarimizni aslo o'tkazib yubormaysiz va birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. X-Detektiv kanaliga o'tish havolasi ushbu video kommentariyasida joylangan. Pauzani bosing va X Detektiv kanaliga hozirroq obuna bo'ling. Mezozoy 3 davrni o'z ichiga oladi va ulardan birinchisi Trias deb nomlanadi. U taxminan 252 million yil oldin boshlangan va 51 million yil davom etgan. Bu yerning ikkinchi qismidagi tektonik jarayonlar Pangeyani alohida qit'alarga bo'lishni boshlagan payt edi. Ammo superkontinent butun davr mobaynida butunligicha qolgan. Bugungi kungacha mavjud bo'lgan eng qadimgi tog' tizmalaridan biri bo'lgan Ural tizmasi Triasda shakllanishni yakunladi. O'sha paytlarda tog'lar yam-yashil va nisbatan baland bo'lgan. Bu davrning iqlimi nisbatan quruq va issiq edi. Shuning uchun o'sha paytda cho'llar ko'p bo'lgan va ichki suv havzalari maydoni qisqargan. Triasning ko'p qismida havoda 10-15% kislorod mavjud bo'lgan. Keyin taxminan 215 million yil oldin uning darajasi keskin oshib 19% ga yetgan. Ushbu hodisaning sabablari aniqlanmagan. Ammo bu dengiz yoki quruqlik o'simliklari ayrim navlarining evolyutsiyasi va tarqalishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin deb gumon qilinadi. Qadimgi 40 quloqlar atrof floraning mutlaq katta qismini egallagan. Ammo keyinchalik ular asta-sekin o'simliklarning boshqa navlari tomonidan siqib chiqarilgan. Bularga sagovnik, ginkgo va qadimgi ignabargli daraxtlarni misol qilish mumkin. Ushbu navlarning aksariyati bizning kunlarimizgacha saqlanib qolgan. Garchi hozir ular avvalgidek rang-barang bo'lmasa-da. Dengiz hayoti esa tamaddunning o'ziga xos yo'nalishini tanladi. Perm Trias oxirlashi bilan bo'shagan okeanlar asta-sekin toshbaqalar va teleostlar bilan to'ldi.
ilk ixtiozavrlar yirik yirtqichlarning o'rnini egalladi. Keyinchalik ular suv muhitiga yaxshi moslashgan sudralib yuruvchilarga aylanishlari kerak edi. Ammo Triasda bu mavjudotlar juda ibtidoiy bo'lgan. Bunga 240-210 million yil avval yashagan Cimbospondil misol bo'la oladi. Bu ulkan dengiz mahluqining uzunligi 6 dan 10 metrgacha bo'lgan va u asosan baliq bilan oziqlangan. Uzun tanasining yarmi egiluvchan quyruqdan tashkil topgan. Uning boshi juda katta, cho'zilgan o'tkir qirrali tumshug'i kichik, o'tkir tishlarga to'la edi. Cimbospondilning oyoqlari sho'ng'iganda asqotadigan qanotlarga o'xshardi. Ammo ular faqat suvda tana holatini barqarorlashtirish uchun ishlatilgan. Sudraluvchining ustixon tuzilishi shuni ko'rsatadiki, u suvda to'lqin kabi harakat qilib suzgan va bu uning uchun noqulaylik tug'dirgan. O'sha davrdagi quruqlik faunasining eng keng tarqalgan vakillari dinozavrlar, timsohlar va qushlar, shuningdek, boshqa hayvon turlari ajdodi hisoblanmish arxozavrlar edi. Davr o'rtalarida birinchi dinozavrlar qadimgi arxozavrdan alohida tur sifatida paydo bo'ldi. Ammo tirik qolish uchun hali uzoq va mashaqqatli yo'lni bosib o'tish kerak edi. Triasning oxiriga kelib, dinozavrlar hajmi keskin o'sib, yer biosferasida o'z hukmronligini o'rnata boshladilar. Bu tasodifan atmosferada kislorodning ko'payishi bilan bir vaqtga to'g'ri keldi. Dahshatli dinozavrlar haqidagi o'nlab film va minglab kitoblar sabab bugungi kunda har kim ularning qanday ko'rinishda bo'lganini yaxshi biladi. Shu bilan birga bu gigantlar muhim va qiziqarli bo'lgan boshqa turlarni mashhurligi ortida qoldirganga o'xshaydi. Masalan, Aligakif taxminan 200 million yil avval Trias so'ngida yashagan kichik jonzot kabi. Bu kichkina va mohir hayvon sinodontlar turkumiga mansub bo'lib, qadimgi sut emizuvchilardan aniq sezilmaydigan farqlari bilan ajralib turgan. Aligakif o'lchami 50 cm bo'lgan, ingichka va moslashuvchan tanaga ega edi. U mo'yna bilan qoplangan bo'lib, hozirgi latchalarga juda o'xshardi. Issiqqonli o'txo'r hozirgi Shimoliy Amerika, Yevropa va Xitoy hududlarida keng tarqalgan. Aligakifning qornida xalta bor yoki yo'qligi noma'lum bo'lsa-da, uning ustixoni tuzilishi bolalari juda kichkina bo'lgan deb taxmin qilishimizga asos bo'ladi. Bu hozirgi xaltalilarga xos jihat. Aligakif o'z bolalarini sut bilan boqqanligi ehtimoli ham yuqori. Bu jonzotlar haqidagi yana bir taxmin shuki, ular yerda chuqurchalar qazib in qurgan. Shuningdek, ular o'z bolalariga juda g'amxo'r bo'lishgan va bu nisbatan yuqori intellektdan darak beradi. Afsuski, bu mavjudotlar Yura davrining boshida oziq-ovqat yetishmasligi va raqobatning kuchayishi tufayli nobud bo'lishgan. Shunga qaramay, ular hozirgi sut emizuvchilarga o'xshagan eng qadimiy hayvonlar bo'lib qolmoqda. Trias Yura davridagi ommaviy qirg'in Trias davrining tugashidan darak berdi. Ko'p sonli amfibiyalar, arxozavrlar, sudraluvchilar, shuningdek, minglab o'simlik turkumlari yer yuzidan g'oyib bo'ldi. Ushbu ofatning sabablari orasida vulqon faolligi, to'satdan global okean sathi va iqlim o'zgarishi bor. Qanday bo'lmasin, yo'q bo'lib ketish hodisasi bir qator ekologik bo'shliqlarni paydo qildi. Bu dinozavrlarga yerning tamaddun maydonida mustahkamroq pozitsiyaga o'rnashish imkonini berdi. Mezozoyning keyingi davri Yura davri edi. U taxminan 201 million yil oldin boshlangan va 145 million yil oldin tugagan. 56 million yil davom etgan. Bu keng ko'lamli tektonik harakatlar va islohotlar davri edi. Aynan Yurada Pangeya superkontinenti nihoyat bo'linib, bir-biridan sayoz suvlar bilan ajralgan bir necha quruqliklarni hosil qildi. Yura davrining oxiridagi yer xaritasiga nazar tashlasak, hozirgi ba'zi qit'alarning shakllarini farqlay olamiz. Garchi ular biz kutmagan joylarda ko'rinish bersa-da, yangi qit'alar o'zaro mustaqil bo'lganligi sababli alohida biotizimlar paydo bo'ldi. Shuning uchun ham bir qit'ada ko'p bo'lgan ba'zi hayvonlar va o'simliklar boshqa qit'ada yo'q bo'lib qoldi. Yerning iqlimi Yura davrining asosiy qismida issiq va nam edi. Oxirida nisbatan qisqa muddatli sovush sodir bo'ldi. Quruqlikdagi katta hududlar tropik o'rmonlar bilan qoplangan. Ular asosan palma daraxtlariga o'xshash
gimnospermlar bo'lgan. Ignabargli daraxtlar ham keng tarqalgan. Ularning ko'rinishi hozirgi sarf va qarag'aylarni eslatardi. Quruqlikda esa dinozavrlar gullab yashnagan davr boshlandi. Ular turfa xil va deyarli har birida hukmronlik qilgan holda ko'pgina ekologik bo'shliqlarga ega edilar. Bu jonzotlar orasida mushuk kattaligidagi mayda jonzotlarni ham, haqiqiy gigantlarni ham uchratish mumkin bo'lgan. Yurada zauropod nomli mashhur o'txo'r dinozavrlar keng tarqalgan. Brachiozavr, brontozavr, diplodok va boshqalar kabi tipik vakillar bilan ular bir-biriga juda o'xshash edi. Eng yirigi titanozavrning uzunligi 25-30 metrni tashkil etar, og'irligi esa 75 tonnadan oshardi. Zauropodning g'ayrioddiy o'ziga xos xususiyati bu sakral miya deb ataladigan umurtqaning orqa qismidagi a'zo bo'lib, taxminan bosh miyasiga qaraganda 20 baravar ko'proq asab to'qimasini o'z ichiga olishi mumkin. Bugungi kunda sakral miya glikogen bilan to'la bo'lib, gigantning asab tizimi uchun qo'shimcha manba vazifasini o'tagan deb taxmin qilinadi. Dinozavrlar bilan bir qatorda sut emizuvchilar, sudraluvchilar va bo'g'im oyoqlilar kabi boshqa hayvon turlari ham rivojlandi. Okeanlar ikki pallali mollyuskalarga boy bo'lib, ular ko'p jihatdan bugungi avlodlariga o'xshardi. Dengiz oziq-ovqat zanjiridagi cho'qqi, ixtiozavr va pleozavr kabi yirtqichlarga tegishli edi. Yura davrining boshida va oxirida yashagan aftalmozavrga nazar tashlab, uni ilgari yashagan simbaspandil bilan taqqoslasak, bu hayvonlarning haqiqatda qarindosh ekanligiga ishonish qiyin. Simbaspandil 240-210 million yil oldin yashagan, uzunligi 6-10 metr atrofida bo'lgan. Aftalmozavr 165-145 million yil oldin yashagan. Uning oq rangli tanasi va yarim oy shaklidagi kuchli vertikal dumi delfinnikiga o'xshardi. Taxminlarga ko'ra, hayvon atmosfera havosidan nafas olib, suv ostida taxminan 20 daqiqa turishi, soatiga 7 kilometrdan oshiq tezlikda harakatlanishi va 600 metr chuqurlikka sho'ng'ishi mumkin edi. Aftalmozavrning tishlari tuzilishiga ko'ra, ozuqasining asosiy qismini mollyuskalar, shu jumladan kalmarlar tashkil etgan. Hayvonning ko'zlari tashqi ko'rinishdagi yana bir o'ziga xos xususiyat bo'lgan. Ularning diametri 10 santimetr atrofida bo'lib, maxsus suyak halqa bilan himoyalangan. Taxminlarga ko'ra, aftalmozavr qorong'uda yaxshi ko'ra olgan. Bu chuqur suvda ov qilish imkoniyatini bergan. Shuning uchun hayvon kattaroq yirtqichlar yetib bora olmaydigan joylarga sho'ng'i yolgan. Mezozoy erasining oxiri bor davri deb ataladi. U 145 million yil oldin boshlangan va taxminan 79 million yil davom etgan. Bu mezozoydagi eng uzun davr bo'lgan. Butun bor davrida qit'alar bo'linishda davom etdi. Hindiston Afrikadan ajralib, asta-sekin Hind okeani bo'ylab Osiyo tomonga o'tdi. Janubiy Amerika ham ajralib chiqdi va g'arbga yo'l oldi. Oxir-oqibat davr oxiriga kelib, Afrika, Avstraliya, Grenlandiya, Shimoliy va Janubiy Amerika bugungi kundagi hududlarni egalladi. Yevropa va Osiyo esa aniq belgilangan chegaralarga ajrala boshladi. Bor davridagi iqlim nisbatan salqin edi. 185 million yil oldin o'rtacha harorat biroz ko'tarildi. Keyin esa era oxirigacha davom etgan sovutish kuzatildi. Aynan o'sha paytda tiranozavr va triceratops eng mashhur dinozavrlar va mezozoyning chinakam ramzi hisoblangan. Shunday bo'lsa-da, bu davr o'simliklar, birinchi navbatda daraxtlar, keyin esa turli maysalar tarqalishi uchun ancha qulay edi. Katta maysazorlar tuproqni mustahkamladi va unumdorligini oshirdi. To'yimli urug'lar esa turli xil turlar uchun ozuqa bo'lib xizmat qildi. Bu sut emizuvchilar turlarining, shuningdek, ba'zi o'txo'r dinozavrlar turlari kengayishiga turtki berdi, lekin juda kam miqyosda. Garchi sudralib yuruvchilar o'sha davrning barcha ekologik bo'shliqlarida hukmronlik qilgan bo'lsalar ham, sut emizuvchilar rivojlanishda davom etdilar. Ular tobora xilma-xil bo'lib borar va davr oxiriga kelib, tuyoqlilar, hasharotxo'rlar, yirtqichlar va primatlar kabi alohida guruhlarga ajratish mumkin edi. Taxminan 125 million yil oldin yashagan Repenomamus bor davrining eng yirik sut emizuvchilaridan biri bo'lgan.
tanasining uzunligi 1 metrgacha, og'irligi esa 12 dan 14 kilogramgacha yetgan. Bu jonzotning tashqi ko'rinishi bugungi Tasmaniya iblisiga o'xshab ketadi. Uning tishlari tuzilishi yirtqich ekanligini ko'rsatadi, lekin oyoq qo'llari qisqa va qo'pol edi. Shuning uchun bu hayvon o'laksaxo'r bo'lgan. Darvoqe, arxeologik qazilmalarda qiziqarli narsa topildi. Bu qorin bo'shlig'ida kichik dinozavr parchalari bo'lgan Repenomamusning ustixoni edi. Bu o'sha davrdagi ba'zi sut emizuvchilar, Psittakozavr va Archaeornithides kabi kichik dinozavr turlarini ovlashiga dalil bo'lishi mumkin. Ayni paytda ixtiozavr, pleozavr va mazazavr kabi katta suv yirtqichlari uzoq vaqt dengizlarda hukmronlik qilishgan. Biroq taxminan 90-95 million yil oldin ularning aksariyati okeandagi kislorodning keskin kamayishi natijasida yo'q bo'lib ketishgan. Okeanda kislorodning kamayishi sabablaridan biri suv ostidagi vulqon faolligining kuchayishi bo'lgan. Bor davrining oxiri, ehtimol mezozoidagi eng sovuq davr bo'lgan. Barcha tirik mavjudotlar haroratning keskin pasayishiga moslashishga kirishgan va dinozavrlar ham bundan mustasno emas edi. Taxminan 70 million yil oldin, hozirgi Shimoliy Alyaskaning Arktik doira ustidagi hududida o'ziga xos dinozavr turlari yashagan. Bu yirtqichning nomi Nanukzavr edi. Dahshatli gigant Tiranozavr bilan uzoq qarindosh bo'lib, unga juda o'xshardi, lekin hajmi kichikroq edi. Nanukzavrning tanasi taxminan 6 metrni, og'irligi 1000 kilogramni tashkil etardi. Bu Tiranozavrdan taxminan 8-9 baravar kam degani. Hajmining bunday kichikligi uning yashash joylarida mavjud oziq-ovqat yetishmasligi bilan bog'liq deb taxmin qilinadi. Uzoq shimolning og'ir sharoitlarida, qorli hududlar va qutb tunining yarim qorong'u kunlarida omon qolishga majbur bu dinozavr ba'zi g'ayrioddiy xususiyatlarni rivojlantirdi. Avvalo, u issiqqonli va tasodifan tanasidagi metabolik jarayonlar juda tez sodir bo'lgan. Masalan, bugungi qushlarda bo'lgani kabi. Ikkinchidan, nanokzavrning tanasi bir necha tuk qatlamlari va pat bilan qoplangan. Bu unga shimolning og'ir iqlimida issiqlikni saqlashga imkon bergan. Bu shuni anglatadiki, shimoliy yirtqich ehtimol faol va tez harakatlanuvchi bo'lgan. Ammo tun sharoitida o'ljani ovlashning an'anaviy usullari unchalik samarali emas. Shuning uchun nanokzavr juda yaxshi rivojlangan hid va ko'rish qobiliyatiga ega edi. Bu taxminlar uning bosh suyagining tuzilishi bilan tasdiqlangan. Shimoliy kengliklarda yoz qisqa va juda salqin bo'lgan. Shu sabab bolalari yaxshi rivojlanishi uchun dinozavr tuxumlari qo'shimcha issiqlik manbalariga muhtoj edi. Nanokzavrlar tuxum qo'yar va o'z polaponlariga juda g'amxo'r bo'lishgan deb hisoblanadi. Topilmalarni o'rganish bu tur miyasining hajmi ancha katta bo'lganini ko'rsatadi. Bu shuni anglatadiki, bu dinozavr hozirgi qushlarning ko'pchiligi kabi aqlli edi. Afsuski, bu evolyutsion moslashuvlar nanokzavrlarni yo'q bo'lib ketishdan qutqara olmadi. Taxminan 66 million yil muqaddam paleogen davridagi qirg'in barcha dinozavrlar, dengiz yirtqichlari, pteriozavrlar va boshqa ko'plab turlarning yer yuzidan yo'q bo'lib ketishiga olib keldi. Shunday bo'lsa-da, dahshatli yirtqichlar sayyoramiz tarixida o'z izini qoldirdi va ular tomonidan bo'shatilgan ekologik bo'shliq tezda qushlar va sut emizuvchilar tomonidan ishg'ol qilindi. Bu Kaynozoy davrining boshlanishi edi. Uning eng mashhur vakili o'zini butun tabiatdan yuqori deb bilgan Homo sapiens nomi bilan tanilgan noyob mavjudot edi. Uning evolyutsiyasi endigina boshlandi va tabiat bu tur uchun qanday sovg'alar tayyorlaganini vaqt ko'rsatadi. Yer sayyoramizning har bir burchagi hayot bilan to'lib bo'lgan. Qutblardan ekvatorgacha, chuqur g'orlardan havo oqimlarigacha, tropik o'rmonlardan vulqon og'zigacha har yerda hech bo'lmaganda sodda organizmlarni topishingiz mumkin. Yashash uchun makon topish istagidagi jonivorlar, o'simliklar, zamburug'lar va bakteriyalar nihoyatda shafqatsiz sharoitlarga ham moslashib olgan. Ammo har doim ham shunday bo'lganmi? Aslida o'z tarixining aksariyat qismida yer sayyorasi unchalik ham xush yoqadigan joy bo'lmagan.
keling. Siz bilan arxey davriga xayolan sayohat qilamiz. Bu yer sayyorasining eng qadimiy davridir. Mazkur davr 4 milliard yil avval boshlanib, taxminan 1,5 milliard yil davom etgan. Yosh yer sayyorasi yaqindagina og'ir sinovni boshdan o'tkazdi. Quyosh sistemasining shakllanishidan so'ng qolib ketgan bir necha ming tonna tosh bo'laklar yerga kelib urilaverdi. Ular qaynoq magma ustida endigina shakllanayotgan bazaltdan iborat yupqa yer qobig'ini yakson qildi. Shunga qaramay, yosh yer sayyorasi sovidi va birlamchi litosfera bilan qoplandi. Milliard yil o'tgach, unda dastlabki jonli organizmlar paydo bo'ldi. Sayyoramiz o'sha davrda nisbatan teksroq yuzaga ega edi. Bir-biriga urilib, baland tog' tizmalarini yuzaga keltirgan tektonik plitalar hali shakllanmagan edi. Shuningdek, sayyoramiz tog' jinslarining xilma-xilligi bilan ham maqtana olmas edi. Rudalar va tuproq jinslarining qatlami endigina shakllana boshlagan edi. Yer qobig'ining asosiy qismini bazalt tashkil etardi. Bu magmadan iborat tog' jinsi, ya'ni sovigan lava bo'lgan. Arxey davri atmosferasida kislorod deyarli bo'lmagan. Azot darajasi esa hozirgidan ancha past edi. Yer sayyorasini suv bug'i va karbonat angidrid gazidan iborat quyuq hamda zich tuman qoplab olgan. Unda oltin gugurt, fosfor va boshqa faol unsurlarning aktiv elementlarning qorishig'i ham bor edi. O'sha davrda quyosh hozirgiga nisbatan ancha xiraroq bo'lgan. Ba'zi hisob-kitoblarga ko'ra, uning nurlanishi hozirgiga qaraganda 30% ga kamroq bo'lgan deyiladi. Shu bois yerda zulmat hukmron edi. Oy ham yerga ancha yaqin bo'lgani sababli bir sutka davomiyligi taxminan 10 soat edi. Suv ko'tarilishi bir necha 10 metrdan 300 metrgacha yetgan. Sayyoramizning sovishi davomida atmosferadagi suv suyuq holga kelib, kuchli yomg'ir bo'lib yerga yog'ilgan. Avvalgi suv pastliklardagi kichik suv havzalarida to'plangan. Undagi suv kislotali, tuzli va qaynaydigan darajada juda issiq bo'lgan. Uning tarkibi hozirgi geyzerlarga o'xshardi. Mantiqqa zid, ammo bir qarashda mana shunday yoqimsiz muhit ilk sodda hayotning shakllanishiga zamin yaratgan edi. Tabiiyki, eng birinchi paydo bo'lgan tirik mavjudotlar bu anaerob organizmlar edi. Atmosferada bizga odatiy bo'lgan kislorod hali bo'lmagan. Shu bois dastlabki mavjudotlar quvvat olishning boshqa usullardan foydalanardi. Arxey davrida yer sayyorasini makon qilgan mikroorganizmlar hali suza olmasdi. Tirik qolish uchun ularga substrat kerak edi. Shu bois o'sha davrdagi biosfera 1 mm'dan katta bo'lmagan yupqa shilliq parda bilan qoplangan. Bu qatlam kislotali va qaynoq ummon tagida ham mavjud edi. Qatlamning suv ostida joylashgan chuqurligi 20 metrdan oshmagan. Zich atmosfera quyosh nurining chuqurroq yetib borishiga yo'l qo'ymasdi. Suv osti vulqonlari og'zini yorug'lik talab qilmaydigan xemosintezlovchi bakteriyalar makon qilgan edi. Ular oltin gugurt va temirning kimyoviy bog'lanishi reaksiyasidan quvvat olardi. Yer sovib borar, ummon sathi ko'tarilar, atmosfera esa nisbatan yengillashib borardi. Quyosh ham kattalashardi. Hayot uchun mos bo'lgan sohil hududlari asta-sekin kengayardi. Arxey davrining oxiriga kelib, biosfera sohil bo'ylaridagi ensiz kamarni, shuningdek, ummon tubidagi faol vulqonlar yonidagi alohida shakllangan orolchalarni tashkil qilar edi. Biroq butun quruqlik, daryolar va ulkan ummonlarda tiriklikdan mutlaqo asar ham yo'q edi. Agarda o'sha davrda tadqiqotchilar yerga kelib tushganlarida, ular ko'ra oladigan jonli tabiatning yagona namunasi bu stromatolitlar bo'lardi. Bir necha metrga yetuvchi ohakdan iborat xoslalar qadimgi mikroorganizmlar tufayli paydo bo'lgan. Bu davrda tirik organizmlarning paydo bo'lishidagi yana bir muammo bu reagentlarning yo'qligi edi. Tabiatda hali o'lgan mavjudotlar bilan oziqlanadigan o'laksaxo'rlar yo'q edi. Nobud bo'lgan mavjudotlar dengiz oqimining tortishish kuchi bilan tabiiy tarzda ummon tubiga cho'kib to'planar edi. 100 million yillar o'tib,
bunday to'planishlardan neft paydo bo'lgan. Taxminan 3,5 milliard yil muqaddam shunday bir mavjudotlar paydo bo'ldiki, ularning taqdirida yer sayyorasi ko'rinishini butunlay o'zgartirib yuborish bitilgan edi. Ba'zi bakteriyalar kislorod ajratuvchi fotosintez jarayonini o'zlashtirib oldi. Milliard yildan so'ng arxey va proterozoy davrlari o'rtasida ularning rivojlanishi yer sayyorasi tarixida eng ulkan qirg'inni vujudga keltirdi. Uni kislorod fojiyasi deb ataydilar. Bu jarayonning ko'lamini hisoblashning imkoni yo'q, chunki o'sha davrning mavjudotlaridan tosh qatlamlar qolmagan. Milliard yillar davomida shakllangan anaerob bakteriyalarning deyarli barchasi qirilib ketgan edi. Qadimgi davrda atmosfera o'zida kuchli bug' gazi bo'lgan metanni mujassam etardi. Kislorod bilan metan tezda oksidlanadi. Undan karbonat angidrid va suv hosil bo'ladi. Atmosferada metan gazining kamayishi bilan sayyoramizda harorat tezda tushishni boshladi. Bu jarayon natijasida Guron muzlashi paydo bo'ldi. Yer sayyorasi tarixidagi eng katta muzlik davri 2 milliard 400 million yil avval boshlanib, 300 million yil davom etgan. Qazilma ishlari natijasida undagi muzliklar ekvatorgacha yetib borgani aniqlangan. Yer sayyorasi o'sha davrda muz shariga aylangan edi. Shunday qilib, 1,5 milliard yil davomida sayyoramiz qaynoq lava otilib turgan o'choqlardan bepoyon muz sahrogacha bo'lgan yo'lni bosib o'tdi. Proterozoy davri eramizdan avvalgi 2,5 milliarddan 500 million yilgacha davom etdi. Sovuq bo'lishiga qaramay, sayyoramizda hayot rivojlanishda davom etardi. Quruqliklarda tiriklik nishonasi mutlaqo yo'q edi. Jonli organizmlar ekvator yaqinidagi sohil bo'yi hududlarni makon qilgan edi. Bu paytda qit'alarda nima sodir bo'lardi? Tirik organizmlarning yo'qligiga qaramay, quruqlikda o'ziga xos qiziqarli jarayonlar sodir bo'lardi. Qit'alar, metal rudalar va yangi tog' jinslari qatlamlari shakllanar edi. Proterozoyning turli davrlarida sayyoramizning ko'rinishi cheksiz muzliklardan tortib toshli sahrolargacha o'zgardi. Ishonish qiyin, ammo 0.5 milliard yil muqaddam sayyoramiz yuzasini aksariyat qismini Mars yuzasidan ajratib bo'lmasdi. Sayyoramizda yashaydigan tirik organizmlarning baxtiga quyosh asta-sekin yorqinroq va issiqroq bo'lib bordi. Oxir-oqibat muzliklar chekindi. 540 million yil avval fanerozoy yoki aniq hayot davri boshlandi. Bu turlar orasida jadal rivojlanish hamda yalpi qirg'in davri edi. Avval sizga eng katta qirg'in davrini aytib o'tgan edim. Ammo yer sayyorasi bu davrda qanday ko'rinishda edi? Paleozoy erasi avvalida quruqlikning aksariyat qismi Gondvana nomli ulkan super qit'ada birlashgan edi. U janubiy yarimsharda joylashgan bo'lib, 100 million kvadrat kilometr murakkab relyefdan iborat maydonga ega edi. U hozirgi Afrika, Janubiy Amerika, Antarktida, Avstraliya, Hind yarim oroli va ba'zi hududlarni mujassam etardi. Boshqa kichikroq qit'alar, Lavrentiya, Boltiq bo'yi va Sibiriya esa ekvatorial hududda bo'lgan. Shuningdek, ko'plab kichik orollar ham mavjud edi. Taxminan 444 million yil avval boshlangan Silur davrigacha bu sarhadlar jonsiz bo'lib kelaverdi. Faqatgina eng oddiy mox, yosin, lishayniklar, popanakotlar yer yuzini asta-sekin qoplab olardi. Silur davri boshida daryolarning suv ko'tariladigan yerlarida dastlabki o'simliklar paydo bo'lishni boshladi. Ular hamma yerda ham emas, faqat tropik hududlarda edi. Dengiz jonivorlari va o'simliklarining turfa turlarining jadal rivojlanishiga qaramay, ular sohil bo'ylarida to'plangan edi. Jonli tabiat egallagan yerlar kengayib bordi. 420 million yil avval boshlanib, 358 million yil avval tugagan Devon davriga kelib, fotosintez sodir bo'lishi mumkin bo'lgan Ummon qatlami chuqurligi 50 metrga yetdi. Bu ko'rsatkich hozirgidan 10 marotaba kichikdir. O'sha davrda nobud bo'lgan organizmni parchalaydigan dastlabki redutsentlar paydo bo'ldi. Buning natijasida esa chirigan mahsulot bilan oziqlanadigan organizmlar ham vujudga keldi. Masalan, 500 metr chuqurlikda nafaqat o'laksaxo'r bakteriyalar, balki dengiz bulutlarini ham topish mumkin edi.
Keyingi davr esa tosh ko'mir yoki karbon davri deb ataladi. U eramizdan avvalgi 358-299 million yillar oralig'ida davom etgan. Bu davr boshida tropik mintaqaning katta qismi daraxtsimon 40 quloqlar bilan qoplangan edi. Quyuq tropik o'rmonlar yaxlit emas edi. O'sha davrning organizmlari daraxtni chiritish xususiyatiga ega emasdi. Shu bois ulkan daraxt tanasi o'z davrini yashab o'tib ham chirimas edi. U yangi avlodiga ozuqaviy moddalar berishda davom etardi. Daraxtlar o'zida o'simliklar hayoti uchun zarur bo'lgan fosforni saqlagan holda yerda yotaverardi. Qalin o'rmonlar o'lik daraxt tanasi bilan qoplangan ko'plab kilometrga cho'zilgan hududlarga aylanardi. Natijada ular tosh ko'mir qatlamiga aylandi. Bu qazilma boylik hozirda ham sanoatda katta ahamiyatga ega bo'lib kelmoqda. Tropik hudud tashqarisida esa faqat zamburug'lar, yosin va lishayniklar uchrardi. Ular ildizi bilan tuproqning yuqori qatlamini mustahkamlash xususiyatiga ega emasdi. Shu bois yomg'ir ularni yuvib yuborar va daryolarni loyqa oqimlarga, ko'llarni esa botqoqliklarga aylantirardi. Quruq hududlar esa jonsiz sahrolarga aylangandi. Bu vaqtda dengiz va daryolarda baliqlar jadallik bilan rivojlanardi. Biroq Ummonning ochiq sarhatlari o'zida jonli tabiatni o'zlashtira olmas edi. Suv o'tlari suzishni bilmasdi. Shu bois mavjudotlar sohil bo'yi hududlardan keta olmasdi. Tosh ko'mir davri Perm davri bilan joy almashdi. Bu davr 299 va 252 million yillar oralig'ida davom etgan. Bu davrda dastlabki suvda ham quruqlikda ham yashovchi jonivorlar quruqlikka chiqib keldi. O'simliklar esa subtropik mintaqalarni o'zlashtira boshladi. Dengizdagi hayot sohil bo'yidagi sayozliklarda jamlangan edi. Perm davri ko'p hujayrali organizmlarning yalpi qirg'ini bilan yakun topdi. Ba'zi hisob-kitoblarga ko'ra, dengiz jonivorlarining 96% quruqlikdagi jonivorlarning esa 73% yo'q bo'lib ketdi. Tirik mavjudotlarning bunday yalpi qirg'iniga sabab bo'lgan omil hali ham noma'lumligicha qolmoqda. Ammo fojiyadan so'ng kelgan mezozoy erasining trias davri yo'qotishlar o'rnini tezda to'ldira oldi va undan tashqari hayotni yangi bosqichga olib chiqdi. Yer sayyorasining tarixida ilk bor mo'tadil mintaqalarda ham o'rmonlar paydo bo'ldi. Dengizda ham inqilob yuz berdi. Hozirgisiga yaqin bo'lgan yashil, ko'kimtir suv o'tlari vujudga keldi. Ularga fotosintez uchun substratlar kerak bo'lmay qoldi va dunyo ummoni yuzasini tezda qoplab oldi. Ozuqa ortidan baliqlar, mollyuskalar va bo'g'im oyoqlilar ham tarqaldi. Yeb bo'linmagan chirigan qoldiqlar dengiz tubiga cho'kib, u yerdagi mavjudotlarni ozuqa bilan ta'minlardi. Dunyo okeani zamonaviy ko'rinishga ega bo'la boshladi. Mezozoy davri eramizdan avvalgi 250dan 66 million yillar oralig'ida davom etdi. U o'zida 3ta davrni, Trias, Yura va Bor davrlarini mujassam etardi. Bu davrda eng mashhur qadimiy mavjudotlar, dinozavrlar yashagan. Ular haqida ko'plab badiiy va ilmiy ommabop filmlar suratga olingan. Agarda filmdagi tasvirlarga qarasak, yer yuzi qutblaridan to ekvatorigacha qalin tropik o'rmonlar bilan qoplangan degan tasavvurga ega bo'lamiz. Aslida esa unday bo'lmagan. O'rmonlar shimoliy kengliklargacha yoyilgan, chunki o'sha davrda yerning o'rtacha harorati hozirgiga qaraganda sezilarli ravishda balandroq bo'lgan. Ekvator va uning qarshisidagi hududlar qurg'oqchil yerlarga aylangan. O'rmonlarning keng tarqalishiga qaramay, yer yuzida botqoqliklar va sahrolar ham yetarlicha edi. Sahrolar biz bilgandek issiq va quruq emas, balki mo'tadil, salqin va hatto nam edi. O'tsimon o'simliklarsiz tuproq qoyalarda turmasdi. Quruq tosh ustida esa yolg'iz lishayniklar o'sa olardi. Yopiq urug'li o'simliklar faqatgina bor davrining o'rtasiga kelib, ya'ni taxminan 100 million yil muqaddam keng tarqaldi. Ular avval daraxtlar ko'rinishida bo'lgan va faqat davrning oxiriga kelib zamonaviy o'tlarga o'xshash o'simliklar tarqalishni boshlagan. Ulkan eman yoki bahaybat sekvoya daraxti soyasida oddiy o't ahamiyatsizdek ko'rinishi mumkin, ammo shu o't ulkan daraxtlar qila olmagan ishni bajaradi.
mayda ildizlarning qo'shilib ketishi mustahkam chimzorni shakllantiradi. Bu nafaqat tuproqni mustahkamlaydi va yemirilishi oldini oladi, balki ortiqcha namlikni bug'lanishiga hamda kerak bo'lganini saqlashga zamin yaratadi. O'tsimon o'simliklarning paydo bo'lishi sahro, dasht va savanna botqoqliklarga va maysazorlarga, abadiy muzlik bilan qoplangan hududlarni esa tundra va tundra dashtlarga aylantirdi. Bor davri oxiriga kelib, yer sayyorasi hozirgi ko'rinishiga o'xshar edi. Faqat bir kichik detal, sut emizuvchilar yetishmas edi. Jonivorlarning bu sinfi avvaldan mavjud bo'lgan, ammo mezozoy davri oxirigacha keng yoyilmagan edi. Hali ham dinozavrlarning qirilib ketishiga nima sabab bo'lgani aniq dalillarga ega emas. Bunga misol qilib, ulkan meteorit, global iqlim sovishi va boshqa sabablarni keltiradilar. Nima bo'lganda ham, ulkan kaltakessaklar sut emizuvchilarga o'z o'rnini bo'shatib, yo'q bo'lib ketdi. 66 million yil davomida ular xaltali mitti jonivorlardan ulkan kitlarga, yirtqich yo'lbarslarga, chidamli tuyalarga yoki ajib ko'rshapalaklarga aylandi. Oxir-oqibat tadrijiy rivojlanish noyob turning paydo bo'lishiga olib keldi. Tabiatga moslashmaydigan, aksincha uni o'zgartirib yuboradigan dunyodagi yagona mavjudot. Million yillar muqaddam nobud bo'lgan daraxtlardan paydo bo'lgan tosh ko'mirni qazib olib, o'z uyini istayotgan mavjudot. O'z manfaati yoki injiqligi bilan o'zga o'xshash turni qirib tashlaydigan mavjudot. O'z maqsadi yo'lida ulkan hududlarni yashashga yaroqsiz holga keltira oladigan mavjudot. Bu Homo sapiens yoki inson edi. Mezozoy erasi siri. Trias davri. Trias davri kelguniga qadar barcha qit'alar Pangeya deb atalgan yagona ulkan super qit'a ko'rinishida edi. Trias davri kelishi bilan Pangeya asta-sekin Gondvana va Lavraziya qit'alariga bo'linib, Atlantika okeani shakllana boshladi. Iqlim isishi ko'plab ichkaridagi dengizlarni qurishiga sabab bo'ldi. Perm davri qirg'ini oqibati sayyoramizning hayvonot hamda nabotot olamiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Ammo dastlabki 10 million yil davomida hayot asta-sekin tiklandi va rivojlandi. Trias davrida dunyoning turli nuqtalaridagi havo harorati o'zgarishi hayvonot va nabotot olamiga sezilarli ta'sir ko'rsata boshladi. Sudralib yuruvchilarning alohida guruhi sovuq mavsumga moslashdi. Trias davrida bu guruhdan sut emizuvchilar paydo bo'ldi. Birmuncha keyinroq o'sha qushlar ham. Havo harorati pasayishi asosan shimoliy kengliklarda yuz berdi. Boshqa yerlarda iqlim issiqligicha qolaverdi. Shu sababli omon qolgan ba'zi sudralib yuruvchilar yaxshi moslashib oldi. Iqlim tufayli nabotot olami jadal rivojlandi. Ijobiy ta'sir ko'rsatadigan iqlim shakllanishiga asosiy ta'sir ko'rsatuvchi omil bu dengizdagi umurtqasizlar edi. Marjon qoyalarini shakllantiruvchi jonivorlar va amanitlar. Qalinligi 1000 metr bo'lgan marjon qoyalar qatlami shakllana boshladi. Bu ekologik tizimning rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Ikki tabaqali mollyuskalar, suv otlari, dengiz tipratikanlari, dengiz yulduzlari, dengiz bulutlari marjonlar orasida hayot kechirardi. Ular marjon qoyalardagi barcha bo'shliqni to'ldirgan mayda zarrali yoki katta zarrali qumni shakllantirdi. Dengizda yashaydigan ba'zi ispalin boshoyoqli mollyuskalar nihoyatda katta o'lchamlarga ega bo'lgan. Ba'zilarining chig'anog'i diametri 5 metrga yetgan. Bugungi kunda ham dengizda ispalin boshoyoqli mollyuskalar mavjud. Masalan, uzunligi 18 metrga yetuvchi kalmarlar. Ammo mezozoy erasida ispalin shakllari juda katta edi. Bu Nautiloidei, dastlabki boshoyoqli mollyuskalar. Butun paleozoy erasi davomida Nautiloideylar eng ko'p tarqalgan dengiz yirtqichlari edi. Keyin yangilari, taraqqiy etganlari, jumladan amanitlar paydo bo'ldi. Ko'plab amanitlar Perm qirg'inida deyarli yo'q bo'lib ketgan. Ammo Trias erasi o'rtasiga kelib, bu mavjudotlar yana yer yuzi bo'ylab tarqaldi. Dengizlarda yangi mollyuskalar, ya'ni ustritsalar paydo bo'ldi. Ustritsalar suv tubi qumiga kirib olib,
o'zidan dengiz suvini o'tkazib, undan mayda ozuqani filtrlab olardi. Shu bilan birga ko'plab qorin oyoqli mollyuskalar ham paydo bo'ldi. Bu chig'anoqlar va ularning turdoshlari edi. Marjonlar, krevetkalar, qisqichbaqalarning yangi turlari shakllana boshladi. Dengiz tipratikanlari va dengiz yulduzlarining ajdodi paydo bo'ldi. Trias davr dengizlarida ohakli dengiz bulutlari, paypaslagichli suv otlar, yapaloq panjali qisqichbaqalar va asrakotlar hayot kechirardi. Chuchuk suvlarda qadimiy nahanglar yashagan. Dengizlarda esa turli mollyuskatsitlar bo'lgan. Dastlabki serqiltanoq sodda baliqlar paydo bo'ldi. Nahanglar va serqiltanoq baliqlar o'lja tufayli doimiy to'qnashuvlarga sabab bo'lgan. Har bir tur boshqalar qarshisida yetakchilikni qo'lga olishni istagan. Vaqt o'tishi bilan nahang va baliqlarda qisqichbaqalar terisini hamda chig'anoqlarni maydalab tashlashga qodir bo'lgan tishlar rivojlandi. Shula qanotli baliqlar turi ko'paydi. Shula qanotlilar ichida masalan, hozirgi cho'rtan baliqqa o'xshash yirtqichlar paydo bo'ldi. Trias erasi shula qanotli baliqlari uzunligi 1 metrga yetgan. Masalan, Zavrichthys boshqa o'ljalar qatoridagi pterozavrlar bilan oziqlangan. Tosh qoldiqlarda ularning oshqozonidan pterozavr qoldig'i topilgan. Trias davrida kemirchakli suyakli baliqlar deyarli qirilib ketgan. Bu sinf yo'q bo'lib ketish xavfi ostida bo'lgan. Kembriy davrida yashagan tishsiz sodda kanodontlar Trias davrida butunlay qirilib ketadi. Titanopterlar, hasharotlar paydo bo'ldi. Bu uzunligi 36 santimetrga yetuvchi chigirtkalar edi. Trias davri dengizlarining eng yirik yirtqichlari suvdagi sudralib yuruvchilar edi. Kaltakessaklarga o'xshash natazavrlar baliqlarni o'tkir tishlari yordamida ovlagan. Barchaga tanish bo'lgan ixtiozavrlar tez suza olish xususiyati bilan istalgan o'ljasiga yetib olardi. Tritonga o'xshash eng yirik plakodontlar chig'anoqlarni izlab suv tubida sudralar edi. O'ljani topib, kuchli yassi tishlari bilan yorib tashlardi. Eng mashhur protarozavr tanistrofeylar tanasidan 2 barobar uzun bo'lgan ingichka bo'yinga ega edi. Bu quruqlikda yashovchi jonivor edi. Va ehtimol u uzun va egiluvchan bo'ynidan baliq tutishda foydalangan bo'lsa ajab emas. Tanistrofeylar qirg'oqda turib olib, suv ostida suzayotgan baliqlarga yeta olgan. Trias davri boshida hayvonot olami yer shari quruqligining barcha yerida deyarli bir xil edi. Turfa turlar Pangeya qit'asi bo'ylab hech bir to'sqinliksiz tarqalishi mumkin edi. Chunki yo'lda hech qanday suvdan iborat to'siqlar uchramasdi. O'txo'r listrozavrlarning ulkan to'dasi katta bo'lmagan sayohatlarni amalga oshirardi. Bu jonivorlar ko'llar va daryolar bo'yida dam olardi. Olimlar turli mamlakatlarda olib borilgan qazilma ishlarida ularning qoldiqlarini topdilar. U Xitoy, Hindiston, Janubiy Afrika va hatto Antarktidada ham topilgan. Erta Trias davrida ular bilan yonma-yon dastlabki baqalar ham oziqlanardi. Keyinroq baqalar ajdodiga ilk toshbaqalar hamda timsohlar qo'shildi. Tez orada dengiz toshbaqalari va timsohlar iliq dengizda suza boshladi. Bu mavjudotlar tez ko'paydi va butun dunyo okeaniga tarqaldi. Trias davrida yetakchilikni umurtqalilar egalladi. Bu sinfdan to'rt oyoqlilar alohida ajralib turardi. Shundan so'ng reptilomorflar sinfi paydo bo'ldi. Reptilomorflar uvildiriq tashlamasdi, aksincha tuxum qo'yardi. Reptilomorflardan arxozavromorflar sinfi paydo bo'ldi. Bu sinfdan esa eng ko'p tarqalgan arxozavrlar kichik sinfi kelib chiqdi. Arxozavr bu hukmron sudralib yuruvchilar degan ma'noni bildiradi. Dastlabki arxozavrlar ko'l va daryolar atrofidagi mayda o'ljalarni ovlaydigan kichik jonivorlar edi. Natijada bu jonivorlardan hayvonot olamining eng yirik vakillari paydo bo'ldi. Trias davrining eng yirik arxozavri Kruro tarzlar edi. Eng birinchi dinozavrlardan farqli ravishda ular baquvvat, kuchli va epchillikdan biroz yiroq bo'lgan mavjudotlar edi.
Bu mavjudot esa arxozavrlar sinfiga oid bo'lgan tekodontlar turkumi vakili bo'lgan. Olimlar bu turkumga fitozavrlar deb nom berishgan. Fitozavrlar xuddi hozirgi timsohlar singari hayotini yarim suv, yarim quruqlikda o'tkazardi. Bu yerda pseudopalatinlar sinfi kelib chiqadi. Bu guruh o'z ichiga uzunligi 12 metrgacha bo'lgan, deyarli quruqlikda yashovchi trias davrining eng yirik jonivorlarini olgan edi. Kruro tarzlarning 3-chi katta turkumi bo'lgan aytozavrlar. Bu jonivorlar o'txo'r edi. Terisida suyakli plastina bo'lgan. Ba'zilarida esa shoh ham bo'lgan. Aytozavrning odatiy uzunligi 3dan 6 metrgacha bo'lgan. Trias davrida prozauropodlar turkumi paydo bo'lgan. Ular barcha dinozavrlarning to'g'ridan-to'g'ri ajdodi edi. Asl zauropodlardan farqli ravishda prozauropodlar orqa oyoqda turishni va baland daraxt shoxidagi barglar bilan oziqlanishni bilardi. Trias davri prozauropodlarining eng katta oilasi platiozavritlar edi. Ularning uzunligi 7dan 10 metrga, vazni esa deyarli 1 tonnaga yetardi. Trias davri prozauropodlarning keyingi oilasi riyuzozavritlar edi. Ularning o'lchami platiozavritlarnikiga yetardi. Biroq trias davri asl zauropodlar turkumi endigina rivojlanishni boshlagan edi. Trias davri jonivorlarning boshqa katta guruhi. Bu terapodlar. Bu yirtqich dinozavrlarning yagona turkumi. Boshqa barcha dinozavrlar o'txo'r edi. Trias davrida terapodlarning yana bir oilasi vujudga keldi. Bu gererozavrlar edi. Ularning uzunligi 2dan 6 metrgacha, vazni esa 30dan 350 kilogrammgacha bo'lgan. Trias davrida shuningdek qush tosli ikki turdagi dinozavrlar paydo bo'lgan. Kichik va epchil o'txo'r mavjudotlar uzunligi 1 metr, vazni 10 kilogramm kelardi. Trias davri oxiriga kelib Yerdagi hayotning tadrijiy rivojlanishida ikkita muhim jarayon sodir bo'ldi. Jarayonlardan biri quruqlikda ro'y berdi va dastlabki suv temizuvchilar paydo bo'lishi bilan kechdi. Ikkinchi jarayon havoda sodir bo'ldi va bu pteriozavrlar kelib chiqishi bilan bog'liqdir. Vashiltezavr bu havoda parvoz qilishni istagan Perm davriga oid kichik kaltakessak edi. Vashiltezavrning qanotlari haqiqiy emasdi. Ammo bu mavjudot daraxtdan daraxtga hozirgi uchar tiyillar yoki uchar olmaxonlar deb ataladigan jonivorlar singari uchib o'tardi. Pteriozavrlar arxozavrlarning o'ziga xos turkumini tashkil etardi. Ular asosiy turkumdan trias davrida ajralgan. Mazkur kichik arxozavrlar ter bilan qoplangan qanotlarga ega bo'lib, uchishni ham o'rgandi. Dastlabki pteriozavrlar hasharotlar bilan oziqlangan. Trias davri arxozavrlarning o'ziga xos vakili barcha qushlarning ajdodi bo'lgan protavistdir. Hamma paleontologlar ham u barcha qushlarning ajdodi degan fikrga qo'shilmaydilar. Arxozavrlarning yana bir guruhi sudralib yuruvchilardir. O'txo'r rinxozavrlar. Rinxozavrlarning tishi va jag'lari qattiq o'simliklarni bo'laklarga bo'lish uchun moslashgan edi. Yana eoparkiyeritlar ham paydo bo'ldi. Garchi ular kichik dinozavrlarga o'xshasa-da, ularning turdoshi emasdi. Ular juda epchil mavjudot bo'lgan. Eoparkiyeritlar xuddi hozirgi ajdaho singari suv yuzasidan yugurib o'ta olgan. Lipitozavromorflar undan hozirgi ilonlar va kaltakessaklar kelib chiqqan. Sudralib yuruvchilar ajdodlari orasida o'ziga xos katta guruh ajralib chiqdi. Zavropterigiyalar Ular hozirgi tyulenlarga o'xshab, suvda hayot kechirishga o'tib ketgan jonivorlar edi. Zavropterigiyalar orasida eng mashhur tur notozavrlardir. Zavropterigiyalarning yana bir qiziq guruhi plakodontlar. Plakodontlar dengiz toshbaqalarining ekologik bo'g'inini egallagan. Ammo lipidozavromorflarning bu vakilini toshbaqalarga hech qanday aloqasi yo'q edi. Plakodontlar uzunligi 90 santimetrdan 2 metrgacha yetgan. Hamma plakodontlarning kosasi ham yaxshi rivojlanmagan edi. Ba'zilarida faqatgina alohida joylashgan suyak plastinalari mavjud edi. Ham deyarli bilinmas edi.
Trias davri plezyozavrlarning paydo bo'lishi bilan tanildi. Ammo bu jonivorlar katta o'lchamlarga ega emasdi. Ular 2 metrdan oshmasdi. Zavropterigiyalar orasida pistozavr ajralib turardi. Uning uzunligi taxminan 3 metr, vazni esa 450 kilogramga yetardi. Pistozavrning bo'yni uzun edi. Umurtqasi juda qattiq bo'lgan. Oyoq-qo'llari suzgichlarga o'xshagan. Pistozavr faqat baliqlar bilan oziqlangan. Tishlari baliq tutish uchun mukammal bo'lgan. Trias davrida hozirgi gatteriyalarga yaqin bo'lgan dastlabki tumshuqbosh kaltakesaklar paydo bo'la boshladi. Suvda ixtiyozavrlarning turli vakillari yashardi. Hozirgi delfinlar va kitlarga o'xshash ushbu mavjudotlar butunlay suvdagi hayot tarziga o'tib ketdi. Vaqt o'tishi bilan ixtiyozavrlar gidrodinamik shaklga ega bo'ldi va bola tug'adigan jonivorlarga aylandi. Ixtiyozavrlarning katta dumaloq ko'zi ularni kit va delfinlar singari ekolokatsiyadan foydalanmaganligini anglatadi. Ular faqatgina ko'rish qobiliyatiga tayangan. Bu yirtqichlarning ko'zi ulkan tadrijiy rivojlanishni va o'zgarishni boshdan o'tkazgan deya olishimiz mumkin. Ixtiyozavrlarning panjasi suzgichlarga aylandi. Bu ulkan okeanda o'lja izlashga katta yordam berardi. Ixtiyozavrlar o'lchami kattalashib bordi va ko'plab turlarga ajrala boshladi. Ixtiyozavrlar oilasining eng yirik vakili shastozavrdir. Shastozavrning eng kattasi uzunligi 23 metr, vazni esa 40 tonnaga yetardi. Shastozavr Trias va avvalgi davrlar orasida o'lchamlari bo'yicha rekord o'rnatgan edi. Trias davrida dastlabki haqiqiy toshbaqalar paydo bo'ldi. Toshbaqa kosasi to'laligicha rivojlanmagan edi. Ular kosa ostiga boshini va panjalarini yashira olmasdi. Trias davri turli tuman kaltakesaklar bilan boyidi. Mezozoy erasining ilk davrlarida ommaviy qirilish hali ham davom etardi. Ular sinapsid reptilomorflar guruhiga qattiq zarba berdi. Ular cinodont yoki it tishlarining katta guruhi edi. Ular ozuqa zanjirining yuqori bo'g'inida edi. Sinodontlar tez yuguradigan yirtqich kaltakesak edi. Ular sekin harakatlanadigan o'txo'rlar to'dasiga hujum qilardi. Trias erasi so'ngida sinodontlar hozirgi sichqonlar va yerqazarlarning ajdodi singari haqiqiy sut emizuvchilarga boshlanish berdi. Sanab o'tilgan sinapsidlarning vakillaridan tashqari yana katta bo'lmagan teratsefallar ham uchrardi. Ular Trias Perm qirg'inidan omon qolgan edi. Trias davri jonivorlari guruhiga barcha suvda ham, quruqlikda ham yashovchilarni qo'shish mumkin. Bu guruhga kapitozavrlar ham kiradi. Bu uzunligi 2 dan 6 metrgacha bo'lgan timsohlarga o'xshash yirik jonivor edi. Trias davri amfibiyalar qatorida trematozavr va plagiozavr singari kichik jonivorlar ham nom qozongan. Yangi turlari orasida uzunligi 3 metrga yetadigan metapozavr va cheguchizavrlar paydo bo'ldi. Trias davrida dastlabki baqa paydo bo'ldi. Triada batrachus. Hozirgi baqalardan farqli o'laroq, mazkur 10 santimetrli mavjudotda kichik dum bor edi. Taxminan 225 million yil ilgari takodont deb ataladigan kaltakesaklar guruhi paydo bo'ldi. Takodontlar suvda yashagan va quvvat dumi yordamida suzgan. Orqa oyoqlari oldingilaridan katta bo'lgan. Dastlabki takodontlar suvdan quruqlikka chiqqanida va quvvat orqa oyoqlari yerda yurishga juda tez moslashib olgan. Ko'p o'tmay takodontlar nafaqat tez yuradigan, balki tez yuguradigan bo'ldi. Quruqlikda ular 4 oyog'i bilan yurgan, ammo yugurganda faqatgina orqa oyoqlarini ishlata olardi. Keyingi 20 million yil davomida yerdagi dastlabki dinozavrlarga aylandi. Stegocefallar. Bu katta bo'lmagan va kam harakatlanadigan jonivorlar edi. Ularning oyoq-qo'llari kalta, boshi esa katta edi. Stegocefallar o'lja ovlashda pistirmadan foydalangan. Yirtqichlar o'ljani yaqinlashishini jimgina kutib turgan, keyin esa qo'qqisdan hujum qilgan. Mastodonzavrlar. Bu jonivorlarning bosh suyagi uzunligi 1 metrga yetgan.
mastodon zavrlar tashqi ko'rinishidan ulkan baqalarni eslatib yuborardi. Bu ulkan baqalar baliqlar novlagan. Shu bois suvdan kamdan-kam chiqqan. Botqoqliklar kichraygan, mastodon zavrlar esa yanada chuqurroq ko'llarni zabt etgan. Hozirda olimlar katta bo'lmagan yerlarda ularning ko'plab qoldiqlarini topadilar. Trias erasida turli jonivorlarning ko'plab guruhlari paydo bo'ldi. Ammo davrning oxiriga kelib, avval aytib o'tgan barcha jonivorlarimiz qirilib ketadi. Ozuqa zanjiri bo'g'inidan yo'qolgan jonivorlar o'rnini yangilari to'ldiradi. Dinozavrlar va boshqa kaltakesaklar quruqlikdagi jonivorlarning yetakchi guruhiga aylandi. Dinozavrlar orasida terapodlar, prozauropodlar paydo bo'ladi. Terapodlar yaxshi rivojlangan orqa oyoqlarida harakatlanardi. Og'ir dum, baquvvat jag'lari va zaifroq qo'llarga ega edi. O'lchami jihatdan ular bir necha santimetrdan 15 metrgacha yetardi. Terapodlar mutlaq yirtqich edi. Prozauropodlar qoidaga ko'ra o'simliklar bilan oziqlanardi. Ulardan ba'zilar har narsa yeyaveradigan jonivor edi. O'txo'rlar to'rt oyoqda harakatlanardi. Prozauropodlar katta bo'lmagan bosh, uzun bo'yin va dumga ega bo'lgan. Plezyozavrlar dengizda yashagan, ammo ba'zida qirg'oqqa ham chiqib turgan. Bu yirtqichlar uzunligi 15 metr bo'lgan va faqat baliq bilan oziqlangan. Yana bir narsani eslatib o'tish joiz. Bu Hirotherium yoki Hirotheri. Bu tirik mavjudot emas. Olimlar Trias davri qazilma izini shunday nomlaydilar. Tasodifga ko'ra, bu izlar ajib tarzda maymun, odam yoki ayiqning panja iziga o'xshaydi. Hirotherining izlari 1834-yilda Germaniyaning Trias davriga oid g'orlarida topilgan. Keyin esa Angliyada 1838-yilda topilgan. Bu izlar dinozavrlar ma'lum bo'lishidan avval ham topilgan. Bu izlar qaysi jonivorga tegishli ekani bo'yicha taxminlar juda turli tumandir. Ammo hech kim yagona xulosaga kelmagan. Dengizda ko'plab sudralib yuruvchilar ko'paydi. Ular qit'alardagi ajdodlardan kelib chiqqan edi. Toshbaqalar kosasi tez rivojlandi. Delfinga o'xshash ixtiozavrlar va boshi kichik bo'lgan ispalin pleyozavrlari. Ixtiozavr bir qator shakli o'xshash tishlarga ega edi. Toshbaqalarda tishlar yo'q bo'lib boradi. Ixtiozavrning besh barmoqli qo'l oyoqlari suzish uchun juda yaxshi moslashgan suzgichlarga aylanadi. Trias davridan boshlab dengizda yashashga o'tgan sudralib yuruvchilar okeanning yanada katta hududlarini egallay boshlaydi. Mezozoy erasi sirlari. Yura davri. 199 million yil muqaddam Trias erasi tugadi va Yura davri boshlandi. Pangeya super qit'asi bo'linishi jadal davom etdi. Ommaviy qirilishdan so'ng tabiat tiklana boshladi. Ammo ulkan super qit'a bo'linib ketgandan so'ng jonivorlar butun sayyora bo'ylab erkin harakatlana olmay qoldi. Kuchli yomg'irlar qadimgi Trias davriga oid sahrolarni suvga to'yintirdi. Yer sayyorasi ko'plab o'simliklar bilan yana yashil tusga kira boshladi. Pangeya bo'linishni boshlaganida yangi dengiz va bo'g'ozlar shakllandi. Ularda esa suv o'tlari va jonivorlarning yangi turlari boshpana topdi. Suv bulutlari, dengiz yulduzlari va dengiz nilufari paydo bo'ldi. Yura davrida besh barmoqli nilufarlar sezilarli ravishda keng tarqaldi. Ko'plab amonitlarni o'zida mujassam qilgan ulkan marjon qoyalar shakllandi. Sakkiz oyoq va kalmarlarning ajdodlari paydo bo'ldi. Ularning nomi belemnitlar edi. Yura davrida dengizda ko'plab turfa baliqlar bo'lgan. Bu lappak baliq va nahanglar, shuningdek, suyakli, tog'ayli va ganoid baliqlar edi. Shula qanot baliqlar Yura davrida yetakchi bo'g'inlardan birini egallagan edi. O'sha davrning eng katta shula qanotli balig'i Litichthys edi. Mazkur dengiz mavjudotining uzunligi 16 metr edi va hozirgi kitlar va kitsimon nahanglar singari faqatgina planktonlar bilan oziqlangan. Yura davrida dastlabki seltsimonlar paydo bo'lgan. Tog'ayli baliqlar kamayib borgan.
bu ixtiozavr va zavraptirigiyalar nahanglar bilan samarali raqobatlashganidan bo'lsa kerak. Bu davrda eng qadimgi nahangsimonlardan biri yo'q bo'lib ketadi. Bu tosh ko'mir davridan ma'lum bo'lib kelgan Gelia Caprionidir. Yura davrida amonitlar Trias davriga qaraganda kamayib boradi. Belemnitlar hozirgi karakatitsalar va kalmarlarning yaqin turdoshi edi. Bu jonivorlar skeleti sigaraga o'xshagan bo'lgan. Hozirgi sakkiz oyoq va kalmarlarga o'xshaydigan belemnitlar siyohsimon suyuqlik ishlab chiqarar edi. Ular bu suyuqlikdan yirtqichdan qochish uchun foydalangan. Yura davri dengizlarida ustritsalar oilasiga mansub bo'lgan ikki tabaqali molyuskalar rivojlandi. Yura davriga oid qorin oyoqli molyuskalar orasida ikki tur mavjud. Ular bizning kungacha hech bir o'zgarishlarsiz yetib kelgan. Bu shilliq qurtlar va chig'anoqli molyuskalardir. Dengiz tipratikanlari cho'zinchoq shakldan dumaloq shaklga kelgan. Quruqlikda, ko'l va daryolarda timsohlarning ko'plab turi yashagan. Ular yer yuzi bo'ylab keng tarqalgan edi. Uzun tumshug'i, o'tkir tishlari bilan dengiz timsohlari baliq tutar edi. Timsohlarning ba'zi turlari suzishga qulay bo'lishi uchun hatto oyoqlar o'rniga suzgichlarni shakllantirib olgan edi. Dum suzgichlar timsohlarga suv ostida keskin manyovrlarni amalga oshirishga yordam bergan. Toshbaqalarning yangi turlari paydo bo'ldi. Zamonaviy toshbaqalar esa Yura davri oxiriga kelib paydo bo'la boshlagan. Plezyozavr va ixtiozavrlarning yangi turlari paydo bo'ldi. Ular tez suzar nahanglar va chaqqon suyakli baliqlar bilan raqobatchi edi. Chuchuk suv havzalarida, quruqlikda hamda suvda yashovchilarning ko'plab turlari yashagan. Bu deyarli hozirgi salamandralar, baqalar va chuvalchanglar edi. Qisqich baqasimonlar ham ko'paydi. Bular mo'ylov oyoqlilar, o'n oyoqli, yaproq oyoqli qisqich baqalar hamda chuchuk suv bulutlari edi. Ma'lumki, dastlabki ixtiozavrlar Trias davrida paydo bo'lgan. Yura davrida bu jonivorlar hayotga mukammal tarzda moslashib olgan edi. Garchi ixtiozavrlar reptiliyalarga oid bo'lsa-da, ularning qoldiqlariga qarab bu jonivorlarni bola tug'uvchilar deb atash mumkin. Ular sut emizuvchilar kabi bola tug'aradi. Balki ixtiozavrlar bolasi kitlarniki kabi ochiq dengizda tug'ilgandir. Plezyozavrlar ham Yura davri dengizlarida suzib yurgan katta yirtqichlar to'dasi edi. Plezyozavrlarda baquvvat tana va to'rtta suzgichsimon oyoq qo'llari bo'lgan. Bo'yni uzun, boshi esa kichikroq bo'lgan. Dengiz yirtqichlari egiluvchan bo'yni yordamida mayda baliqlar galasini ovlardi. Kalta bo'yin yirtqich reptiliyalarning yana bir turi. Bu plezyozavrlar. Plezyozavrlar katta chuqurliklarda hayot kechirgan. Katta plezyozavrlar o'zidan kichikroq bo'lgan plezyozavr va ixtiozavrlarni ovlagan. Yura davri dengizlari nisbatan sayozroq bo'lgan. Shu bois jonivorlarning qoldiqlari dengiz oqimlari va to'lqinlar bilan tarqalib ketmasdan bunday yerlarda yaxshi saqlanib qolgan. Yura davrining gurkiragan nabotot olami sudralib yuruvchilarning keng tarqalishiga zamin yaratgan. Dastlabki dinozavrlar 200 million yil muqaddam paydo bo'lgan. 140 million yil mavjudligi davrida mazkur mashhur mavjudotlar turfa turlarga rivojlandi. Dinozavrlar barcha qit'alarga yoyildi va turli muhitga moslashdi. Ba'zi dinozavrlar olmaxondek edi, boshqalari esa 15 ta katta fildan ham og'ir edi. Ba'zilari 4 ta oyoqda arang yurardi, boshqalari esa 2 oyoqda olimpiya chempionlaridan ham tezroq yugurardi. Dinozavrlar tufayli paleontologiya degan fan yuzaga keldi. Demak, Yura davri aksariyat dinozavrlari Zavreshiyalar sinfiga oiddir. Ammo shu bilan birga qush tosli dinozavrlar yoki Arnitishiyalar sinfi ham bor edi. Sinflar kenja sinflarga bo'linardi. Ular orasida eng mashhuri zavropodomorflar ajralib turardi. Kenja sinflar o'z navbatida infrasinflarga bo'lingan. Eng mashhur infrasinf bu zavropodlardir. Zavropodlar to'rt oyoqda harakatlangan. Qo'l oyoqlarida beshtadan panja bor edi.
asosiy ozuqasi o'simliklar bo'lgan. Zauropodlarning bo'yni uzun, boshi kichik va dumi uzun bo'lgan. Ayni damda paleontologiya bilimdonlari dinozavrlarning miyasi ikkita bo'lgan bo'lishi mumkinmi degan jiddiy tortishuvlar ustida bahslashmoqda. Ba'zi olimlar ikkinchi miya stegozavr kabi mavjudotlarda bo'lgan demoqdalar. Boshqalar esa bu nazariyani jon jahdi bilan rad etmoqda. Bo'yni uzun bo'lgan zauropodlar Yura davriga oid savannalarda harakatlanib, bo'yi yetgan barcha o'simliklarni yeb ketavergan. Zauropodlar to'dasi o'tgandan so'ng bo'shab qolgan o'rmon jonsiz sahroga aylanardi. Zauropodlar to'da bo'lib hayot kechirgan. Ba'zi turlarida to'dadagi katta zauropodlar bolalarga g'amxo'rlik qilgan. Zauropodlarning boshqa turlarida bolalari ota-onasidan ayro holda voyaga yetgan. To'daga katta bo'lib qolganlari kelib qo'shilgan. Yura davri bog'i turkumidagi filmlarda zauropod daraxt barglarini va shoxlarini yiyotgani ko'rsatilgan. Aslida esa zauropodlar o'simliklarni uzib olgan va yutib yuboravergan. Ozuqa oshqozonga tushgan va jonivorlar yutgan mayda toshlar yordamida maydalangan. Bu esa Yura davriga oid zauropodlarning eng ko'p tarqalgan turi. Diplodoklar va ularning ko'p sonli turi. Eng yirik zauropod Amphiceli hisoblanadi. Bu jonivor vazni 150 tonnaga, uzunligi 50 metrga yetgan. Diplodoklar oilasi ba'zi turlari 25 metrdan katta, vazni ham 40 tonnadan ortiq bo'lmagan. Diplodoklar oilasiga superzavr, apatozavr va albatta diplodokning o'zi ham kirgan. Diplodok boshqa zauropodlardan ancha ilgari paydo bo'lgan va eng qadimiy dinozavr hisoblanadi. Bu otxo'rning uzunligi 28 metrga yetgan. Superzavr shu oilaga oiddir. Hayotining aksariyat qismini botqoqlik va ko'llarda o'tkazgan. Bu unga oziqlanish va yirtqichlardan himoyalanishga yordam bergan. Apatozavr yoki brontozavr yetarlicha bo'yi baland, yelkasida katta bo'lmagan bukri va juda qalin dumi bo'lgan. Barcha diplodoklar singari apatozavr ham botqoqlik hududlarda yashashni ma'qul ko'rgan. Diplodoklar oilasidan yana bir quyi oila kelib chiqdi. Bu oila dikriyazavrlar edi. Bu diplodoklarga qaraganda kichikroq jonivorlar edi. Uzunligi 10 metrdan oshmasdi. Vazni 4 tonna atrofida bo'lgan. Bu makronariylar oilasi. Diplodoklardan so'ng paydo bo'lgan eng turfa oila. Mazkur zauropodlarning diplodoklardan farqi katta emasdi. Bu jonivorlar burun teshiklari yonida joylashgan teri qopchalari tufayli diplodoklarga qaraganda kuchliroq ovoz chiqarardi. Makronariylar orasida eng mashhuri brachiozavrlar bo'lgan. Brachiozavrlar baland daraxtlardan barg va shoxlarni uzib yegan. Diplodoklar esa bunday qila olmagan. Barcha makronariylar katta bo'lmasa-da, brachiozavrlar haqiqiy gigant edi. O'rtacha jonivorning balandligi 27 metr, vazni esa 50 tonnagacha bo'lgan. Brachiozavrning kundalik ozuqasi 500 kilogram yashil massani tashkil etgan. Yura davrining eng kichik zauropodi anxizavrlar edi. Uzunligi 4 metr, vazni 30 kilogramgacha bo'lgan. Qaysi zauropodda eng uzun bo'yin bo'lgan? Mamenchizavrda. Tanasining umumiy uzunligi 25 metr, bo'ynining uzunligi esa 15 metrni tashkil etgan. Yura davrida shuningdek sodda zauropodlar ham mavjud edi. Bu vulkanodontlar edi. Ular diplodok va makronariylarning ajdodi edi. Ularda rivojlangan zauropodlar singari suyaklari kavakli bo'lmagan. Bu jonivorning bo'yni kalta, tanasi esa o'simlikni ko'p miqdorda yutishga mo'ljallanmagan. Vulkanodontlar o't va daraxt barglari bilan oziqlangan, biroq avlodlardan farqli ravishda kamroq yegan. Bu jonivorning vazni 40 tonnaga, uzunligi 18 metrga yetgan. Yura davri boshida yashagan zauropodlarning yana bir ajdodi shunazavr. Bu jonivor prozauropodlardan dumidagi to'qmog'i bilan ajralib turgan. Bu quroli bilan shunazavr yirtqichlardan himoyalangan.
Yura davri o'rtasiga kelib, prozauropodi raqobatni ko'tara olmadi va asta-sekingina yo'q bo'lib ketdi. Albatta, Yura davrida terapodlar sinfi ravnaq topdi. Terapodlar yer yuzidagi barcha yirtqich dinozavrlarni ifodalar edi. Yirtqichlar ikki oyoqda harakatlanardi va qush oyoqlardan farq qilmasdi. Aksariyat terapodlar qushlar singari tuxum qo'yib, bola ochardi. Ba'zilarida esa patlar bo'lgan. Uzoq yillar davomida qushlar terapodlardan kelib chiqqan deb hisoblanardi. Aksariyat paleontologlar qushlar trias davridayoq arxozavrlarning asosiy turkumidan ajralib chiqqan degan xulosaga kelganlar. Terapodlarning qushlar bilan o'xshashligi bu parallel rivojlanishdagi hazildir. Terapodlarning qo'llari tashqi ko'rinishi odamlarnikiga o'xshardi. Ammo terapodlarning suyaklari va mushaklari tuzilishi umuman boshqacha edi. Qo'llari kam harakat bo'lgan. Terapodlar panjasini tepa yoki pastga aylantirib harakatlantira olmagan. Ba'zi yirtqichlarning panjasi esa umuman qayrilmasdi. Xo'sh, Yura davrida qanday terapodlar yashagan? Tselofizoidlar sinfi. Bu chaqqon yirtqichlar uzunligi 1,5 metr, vazni 300 kilogramgacha bo'lgan. Mayda tselofizoidlar haqiqiy yirtqich bo'lmagan. Ular hasharotlar va o'limtik bilan oziqlangan. Bundan yiriklari katta bo'lmagan zauropodlar va prozauropodlarni ovlagan. Eng yirik tselofizoid dilopozavr edi. Paleontologlar orasida dilopozavr qanday ko'rinishda bo'lganligi borasida katta bahs munozara ketadi. Uning kapyushoni bo'lganmi va yana zahar purkaganmi? Bu katta savol. Terapodlarning yana bir turkumi Ceratozavrlar edi. Olimlar ko'pincha yangi va noma'lum dinozavrlar turini ceratozavrlar turkumiga qo'shadilar. Shu bois bu quyi sinf nihoyatda ko'p sonli bo'lib ketgan. Unda uzunligi 1 metrdan 12 metrgacha bo'lgan jonivorlar joy olgan. Vazni esa bir necha kilogramdan 1 tonnagacha bo'lgan. Ba'zi ceratozavrlar o'txo'rga aylangan. Keyinroq terapodlar mukammal va mukammal bo'lmagan yirtqichlarga ajralgan. Mukammal yirtqichlar titanur deb atalgan. Titanurlarning eng qadimgi vakillari bu kriolofozavr va pivetiyazavr edi. Kriolofozavrning qiziq tomoni shundaki, u Antarktidada yashagan va sovuqqa bardoshli bo'lgan. Yura davriga oid terapodlarning navbatdagi oilasi megalozavritlar yoki ulkan kaltakessaklar edi. Megalozavritlar bu uzunligi 12 metr, vazni 5 tonnagacha bo'lgan ulkan yirtqichlar edi. Bu mavjudotlar zavropodlarning kichik vakillarini ovlardi. Shuningdek, o'lib qolgan qari turdoshini tanasini yerdi. Bu oilaning eng yirik yirtqichi tarvazavr edi. Tarvazavrning arraga o'xshash katta va o'tkir tishlari bor edi. Bu tishlari yordamida yirtqich o'z o'ljasini nimtalab tashlardi. Megalozavritlar yer yuzini barcha burchaklarini egalladi. Paleontologlar ularning qoldig'ini Shimoliy Amerikada ham, Yevropada ham, Afrikada ham topganlar. Bu oilaning vakillari evolyutsiyaning dastlabki davrida nozik va kichik bo'lgan. Ammo keyinroq paydo bo'lgan megalozavritlar haqiqiy ulkan maxluq edi. Baquvvat oyoq qo'llari yirik o'txo'r dinozavrlarni ovlashda yordam bergan. O'tkir tirnoqlari o'lja tanasida chuqur jarohat qoldirgan. Yirtqichning baquvvat bo'yni o'lja tanasiga o'tkir tishlarni xanjardek sanchish imkonini bergan. Terapodlarning diqqatga sazovor yana bir infrasinfi bu karnozavrlar edi. Yura davriga oid karnozavrlar o'lchami 12 metrgacha, vazni 5 tonnaga yetgan. Karnozavrlarning eng mashhuri allozavr edi. Katta o'lchamlariga qaramay, allozavrlar chaqqon edi. Qisqa masofada allozavr tezligi soatiga 50 kilometrga yetgan. Baquvvat va epchil qo'llari kichik o'ljani a'lo darajada tutib olardi. Ko'plab paleontologlarning fikricha, allozavrlar to'da bo'lib olib, katta bo'lmagan zauropodlarni ovlagan. Shuningdek, katta allozavrlar to'dadagi bolalarga g'amxo'rlik qilgan degan taxmin ham bor.
o'ljaning bir qismi bolalarga berilgan. Aytgancha, allozavr eng katta karnozavr bo'lmagan. Eng katta karnozavr Epanteriyas edi. Uning uzunligi 12 metr edi. Bu esa uni allozavrdan katta bo'lganini bildiradi. Epanteriyas allozavr kabi jag'idan bolta sifatida foydalangan bo'lishi mumkin. Qolgan barcha terapodlar celurozavrlarga oiddir. Aksariyat yirtqichlarning pati bo'lgan. Uzoq vaqt davomida qushlar celurozavrlarning avlodi deb hisoblangan. Barcha celurozavrlarning umumiy ajdodi proceratozavr sanaladi. Celurozavrning quyi sinfi 3ta infrasinfdan iborat. Bu 4 metrlik celurit dinozavrlar, 2-chi infrasinf kampsognatitlar, 3 kilogram vazinga ega kichik terapodlardan tashkil topgan. Bu kichik yirtqichlarning yemishi kemiruvchilar va hasharotlardan iborat edi. 3-chi infrasinf tiranozavroidlardan tashkil topgan. Yura davri tiranozavroidlari mashhur tiranozavrning ajdodi edi. Yirtqichlar uzunligi 4 metrdan oshmagan va tanasi pat bilan qoplangan edi. Keyingi terapodlar umumiy qilib maniraptorlar nomini olgan. Avvaldan ular qushlarning to'g'ridan-to'g'ri avlodi deb hisoblanar edi. Biroq maniraptorlarni qushlar bilan hech qanday aloqasi yo'qligi ma'lum bo'ldi. Maniraptorlarning bir turi mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan. Epidixicterix avvaliga bu mavjudotlar uzunligi 2 metrdan oshmagan, keyin esa maydalashib boravergan. Mazkur kichik yirtqichlar asosan daraxtda hayot kechirgan. Mashhur stegozavr, kam harakatli, zirhlangan, o'txo'r dinozavr. Bu jonivor teriaforlar sinfiga oid bo'lgan. Stegozavr o'lchamlari 4 metrdan 12 metrgacha bo'lgan. Vazni 150 kilogramdan 4,5 tonnagacha yetgan. Ustidagi katta taroqlar va dumidagi xavfli tirnoqlar yirtqichlarga qarshi kerakli qurol edi. Stegozavrlar to'da bo'lib yashagan. Kattalari bolalarga g'amxo'rlik qilgan. Teriaforlar quyi sinfidan yana 2-chi infrasinf shakllangan. Bu ankilozavrlar edi. Bu mavjudotlar kuchli himoyasiga tayanar edi. Ankilozavr tanasi suyakka o'xshash plastinalar bilan qoplangan. Yura davrida ankilozavrlar endigina rivojlandi. Yura davri ankilozavrlari uzunligi 4 metr, vazni 1 tonna bo'lgan. Bu esa qush tosli dinozavrlar, ya'ni Arnitishiyalar sinfi, terapodlar. Terapodlarning asosiy infrasinfi arnotopodlardan iborat edi. Mazkur o'txo'r dinozavrlar o'rmonda yashagan va yirtqichlardan himoyalanmagan, faqat ulardan qochib ketgan. Yura davri arnotopodlari uzunligi 8 metrga, vazni esa 700 kilogramga yetgan. Yura davri oxirida arnotopodlardan marginocefallar ajralib chiqdi. Ularning boshida shoxi bor edi. Arnitishiyalar quyi sinfida geterodontozavrlar oilasi turadi. Bu deyarli sut emizuvchilarniki kabi qoziq, kurak va oziq tishlari bo'lgan yagona dinozavrlar edi. Geterodontozavr Yura davrida zamonaviy cho'chqalarning ekologik bo'g'inini tashkil etgan. Bu jonivor yer ostidan o'simlik ildizini kavlab olib, tishlar bilan yong'oq va g'uddalarni kemirib, imkon tug'ilganda hasharotlar va mayda kemiruvchilarni tutib yegan. Yura davrida qush tosli, ya'ni arnitishiyalarning alohida guruhi bo'lgan. Ularning birortasi ham katta guruhga taalluqli bo'lmagan. Ko'plab tumshuqsimon jag'li kichik yirtqichlar paydo bo'la boshlaydi. Bu tangachali lipitozavrlar. Bugungi kunda Afrikada g'izollar, buyvollar va zebralar kabi to'da bo'lib yashovchi jonivorlar mavjud. Minglab jonivorlarga ega to'dalar Afrikaning bir joyidan ikkinchi joyiga ko'chib yuradi. Yura davrida ham shunga o'xshash hodisalar bo'lgan. To'dani tashkil qilgan minglab gadrozavrlar sayyoramizning qadimgi yerlarida kezib yurgan. Gadrozavrlar o't o'lanlarni yulib olib, keyin oziq tishlari bilan chaynagan. Trias Yura qirg'ini davridan so'ng yagona quyi sinf kruroratsellar omon qoldi. Ular krokidilomorflar edi. Yura davrining eng boshida sfenozuxlar yetakchilik qilgan. Bu jonivorlar uzunligi 1,5 metr edi. Krokidilomorflarning boshqa vakillari undan ham kichik edi.
Protazuxlar uzunligi 1 metr, vazni esa 40 kilogramdan oshmagan. Vaqt o'tishi bilan guruh rivojlandi va boshqa yangi guruhlarga bo'linib ketdi. Yetakchi guruhni Talatazuxlar tashkil etdi. Bu dengiz timsohlari bo'lib, qo'l oyoqlari suzgichlarga aylangan edi. Talatazuxlar ikki guruhga bo'lingan. Bu metriarinxidlar va teleozavrlardir. Metriarinxidlar uzunligi 6 metrga yetgan va ochiq dengizda yashagan. Dengiz yirtqichlari dum suzgichini rivojlantirib oldi va dengiz suvini ochishni o'rgandi. Dengiz toshbaqalari singari metriarinxidlar quruqlikka faqat tuxum qo'yish uchun chiqqan. Teleozavrlar 9 metrgacha o'sgan va qirg'oqlarda yashagan. Ko'rinishi va fe'l-atvoridan zamonaviy timsohlardan farq qilmasdi. Zamonaviy timsohlarning ajdodi Niyazuxlar guruhiga kiradi. Bu ganiyofelitlar edi. Ularning uzunligi 4 metr, ko'rinishi deyarli hozirgi timsohlarga o'xshar edi. Quruqlikda yuruvchi kichik atapozavritlar, Yura davrida hasharotlarning rivojlanishi jadallik bilan kechdi. Qadimgi dunyo bitmas tuganmas g'ong'illash va chirsillashlarga to'lib ketdi. Bu ovozlar har yerda uchib, sudralib yurgan ko'plab yangi hasharotlarniki edi. Ular orasida hozirgi chumolilar, arilar, pashshalarning ajdodi bo'lgan. Ninachilar, qo'ng'izlar, chirildoqlar, kana va o'rgimchaklarning ko'plab yangi turi paydo bo'lgan. Keyinroq bor davrida evolyutsiya jarayonida katta portlash yuz berdi. Bunda hasharotlar gullar bilan aloqa o'rnatishni boshladi. Yura davrida minglab pterozavrlar havoga ko'tarildi. Bu arxozavrlarga oid bo'lgan birinchi va umurtqali yirik jonivorlar edi. Ularning parvozi Yura davriga to'g'ri keldi. Mezozoy davrining boshida eng mashhur pterozavrlar bu pterodaktil va ranfarinx edi. Ranfarinxlar uzun dum, uzun va ingichka qanot, ko'plab tishlarga ega katta kalla suyagiga ega edi. Ranfarinxlar yerdan turib parvoz qila olgan. Osmon sohiblari daryolar, ko'llar va dengiz qirg'oqlariga to'plangan. Ranfarinxning yoyilgan qanotlari kengligi 2,5 metrga yetgan. Ularning polaponi ham ucha olgan va tuxumdan chiqishi bilan o'zini o'zi mustaqil ravishda qornini to'yg'aza olgan. Ranfarinxlar orasida anurakratidlar oilasi ajralib turgan. Ular chumchuqdek keluvchi, hasharotxo'r kichik ranfarinxlar edi. Yura davri o'rtasida anurakratidlardan pterodaktillar kelib chiqqan. Mazkur pterozavrlar g'aroyib qanotga ega edi. Havoda manyovr qilish uchun ularga dum ham kerak bo'lmagan. O'lchami va hayot tarzi bilan pterodaktillar ranfarinxlardan farq qilmagan. Ko'plab pterodaktillarning boshida aerodinamikani yaxshilash uchun suyakdan iborat toji bo'lgan. Bu uchar mavjudotlar baliqlar, dengiz mollyuskalari va hasharotlar bilan oziqlangan. Parvoz qilish uchun pterodaktillar daraxt yoki qoyalardan sakrashi kerak bo'lgan. Yura davrida birinchi qushlar paydo bo'lardi. Dastlabki qushlarning ajdodi qadimgi sudralib yuruvchilar, pseudozuxlar edi. Ular Trias davrida yashagan va dinozavrlar hamda timsohlarning ajdodi bo'lgan. Yura davriga oid qushsimon mavjudotlarning 3 turi bo'lgan. Archaeopteryx to'g'rirog'i qush emas, balki maniraptordir. Langiopteryx esa deyarli qush bo'lgan bo'lsa kerak. Ko'k tarvoq singari. Biroq Yura davrida qushlar kamyob mavjudot edi. Yura davrida ravnaq topgan yana bir jonivor lipidozavromorflar. Katakesaklar va ilonlar ajdodi. Yura davridagi ko'plab lipidozavromorflar zavropterigiyalarga oiddir. Bu hozirgi tyulenlarga o'xshab hayot kechirgan dengiz sudralib yuruvchilaridir. Yura davri zavropterigiyalarning eng katta quyi sinfi pleozavrlardir. Bu katta va juda katta bo'lgan, bo'yni kalta, boshi cho'ziq va katta jag'li yirtqichlardir. Pleozavrlar uzunligi 20 metrga yetgan. Pleozavrlarning qiziq bir jihati bo'lgan. Bu burun teshiklarining o'ziga xos tuzilishi nafas olish uchun mo'ljallanmagan, aksincha suv isini sezish uchun xizmat qilgan. Pleziozavrlar pleozavrlardan uzun bo'yni va kichik boshi bilan farqlangan. Pleziozavrlar ham yirtqich bo'lgan, ammo kichikroq o'lja bilan oziqlangan.
Yura davri plezyazavrlari uzunligi 5'dan 8 metrga yetgan. Yura davrida kaltakesaklar ko'p bo'lmagan. Aksariyatini tumshuqbosh kaltakesaklar tashkil etgan. Ba'zi kaltakesaklar chuchuk suvli havzalarda yashagan. Sinopsidlar turi Yura davrida sodda hayvonlardan iborat edi. Hozirgi o'rdak burun va kirpilar singari. Ulardan farq qilgan yagona jonivor bu yaqinda kashf etilgan qunduz dumidi. Uning uzunligi 42 sm edi. Shuningdek, Fruita fasser ham qiziq jonivor. U yer yuzidagi eng birinchi chumoli xo'ridi. Kattaligi burundiqdek kelgan. Sut emizuvchilar orasida yirtqichlar paydo bo'ldi. Mazkur jonivorlarning ba'zilari daraxtda yashashga moslashdi. O'sha davrda taxminan 160 million yil muqaddam yo'ldoshli birinchi sut emizuvchilar paydo bo'ldi. Masalan, barcha yo'ldoshlilarning ajdodi bo'lgan Yuramaya sinensis. Mezozoy erasi sirlari. Bor davri. Mezozoy davri nihoyasiga yetdi. So'nggi va qadimiy jonivorlar bilan to'lib toshgan bor davri. Sayyoramizda bor davri davomida qit'alarning buyuk ajralishi sodir bo'ldi. Iqlim unchalik issiq emasdi va Yura davri jonivorlari uchun juda qulay edi. Sayyoramizning shimoliy hududlarida haqiqiy qahraton qish bo'lgan. Ammo bor davrida havo harorati hozirgidan ancha yuqori edi. Bu davrda hayot turfa xillikning cho'qqisini egalladi. Yer sayyorasida bunday turfa hayot ungacha ham, undan keyin ham hech qachon bo'lmagan. Shunday ajoyib davr davomida hech qanday katta ko'lamli fojia yuz bermadi. Evolyutsiya jarayoni sekin va tinch o'tgan. Tuproq yemirilishini oldini oluvchi gulli o'simliklar paydo bo'ldi. Bu jarayon natijasida okeanga minerallar kamroq kelishni boshladi. Bu esa biomassaning kamayib borishiga olib keldi. Okean tubi avvalgidek jonivorlarga to'la emasdi. Ammo gulli o'simliklar tufayli nabotot olami turi ko'payib bordi. Gulli o'simliklar soni gulshirasi bilan oziqlanadigan va chang tashuvchi hasharotlar sonini ortishiga zamin yaratdi. Shu bilan birga mevalar bilan oziqlanib, ularni urug'ini tarqatadigan jonivorlar ham ko'paydi. Gulli o'simliklarsiz umuman yashay olmaydigan hasharotlar paydo bo'ldi. Bu kapalak va arilar edi. Qushlar va sut emizuvchilar mevalar bilan oziqlanib, ularning urug'ini uzoq-uzoqlarga tarqatar edi. Bu bilan o'simliklar qit'alarning boshqa qismlariga tarqalgan. Kichik jonivorlar soni ortdi. Gulli o'simliklar katta quyuq chakalakzorlarni tashkil etdi. U yerda mayda kemiruvchilar, kaltakesaklar va ilonlar yashiringan. Bor davrida ikki tabaqali molyuskalar turi ko'paydi. Midiyalar, chig'anoqlar va qorin oyoqli molyuskalar shular jumlasidan. Amonitlar kamaydi. Ularning o'rnini belimnitlar egalladi. Yangi jonivorlar, masalan, mayda krevetkalar, qisqichbaqalar va amarlar paydo bo'ldi. Dastlabki numulitlar dunyo yuzini ko'rdi. Bu marjon qoyalarni shakllantirgan marjon turlaridir. Bor davrida katta molyuskalar okeanlarda tezda tarqaldi. Bu inoceramuslar. Diametri 1 metrga yetgan. Platiceramuslar, ularning diametri 3 metrga yetgan. Tashqi ko'rinishdan qorin oyoqli va ikki tabaqali molyuskalar hozirgilardan deyarli farq qilmagan. Bor davri dengizlarida kalmarlar, sakkiz oyoqlar va nautiloidlar yashagan. Bor davrida taraqqiy topgan baliq turi bu shula qanotli baliqlar edi. Shula qanotlilar sinfiga oidlarning eng kattasi uzunligi 3 metr protosferana edi va 6 metrli ksifaktin edi. Bor davrida dastlabki xaratsinitlar, lososlar va chortan baliqlar paydo bo'ldi. Hozirgi chortan baliq o'sha davrda paydo bo'ldi va o'zgarmadi. Bor davri akulalari hozirgi akulalarga o'xshashni boshladi. Uzunligi 7 metrga yetgan. Lappak baliqlar esa 1 metr edi. Dengizlarda Yura davriga oid ba'zi plezyazavrlar va ixtiyozavrlar ham bo'lgan. Bor davri boshida yo'q bo'lib ketgan ixtiyozavrlar avlodi uzunligi 20 metrga yetgan va ikki tomondan suzguchlari bo'lgan. Dengiz egalari elasmozavr singari bor davri yirtqich plezyazavrlari edi.
shuningdek ulkan mazzazavr ham shular qatoriga kirgan. Bu yirtqichlarning ozuqasi okeandagi barcha baliq turlari edi. Ulkan yirtqichlar o'lja tanlab o'tirmasdi. O'sha davrlarda dunyo okeanida ulkan dengiz toshbaqalari, arxilonlar yashagan. Ular ozuqa izlab suv ostida asta suzgan. Arxilonlar uzunligi deyarli 4 metr bo'lgan. Olimlar tomonidan topilgan arxilonning eng katta namunasi 480 sm edi. Suzgichlari orasidagi o'lcham 530 sm'ni tashkil etgan. Bu toshbaqa tirik paytidagi vazni 4 tonnaga yetgan. Bu vaqtda quruqlikda ham qiziq jarayonlar ro'y bergan. Kaltikessaksimon ajdodlardan haqiqiy ilonlar paydo bo'ldi. Hozirgi Yevropa hududida kuragida uzun tikanlari bo'lgan ulkan kaltikessaklar yashagan. Bor davr o'rmonlarida ulkan bo'g'ma ilonlar hukmronlik qilgan. Dengiz qushlarining yangi turlari ham paydo bo'ldi. Gesperornis katta bo'lmagan gagarkalarga o'xshardi. Har yerda arilar uchardi, kapalaklar qanot qoqardi. Daraxt yaproqlari ostida ko'plab o'rgimchaklar o'lja kutib yashiringan. O'simliklarning yangi guruhi tezda o'rmonlarni shakllantirdi. Quruqlikda yashovchi jonivorlar uchun bu haqiqiy jannat monand go'sha edi. Turfa yaproqlar va boshqa ko'plab o'simliklar yangi jonivorlarning paydo bo'lishiga zamin yaratgan. O'rmonlar yangidan yangi jonivorlarga to'lib borgan. Bor davrida jonivorlarning yetakchi guruhi dinozavrlar bo'lib qolavergan. Bor davri jonivorlari barcha turlarning 49%ni tashkil etardi. Dinozavrlar jadal sur'atda rivojlanishda davom etardi. Butun bor davri davomida yangi turlar ham paydo bo'ldi. Dinozavrlar ravnaqining cho'qqisiga yetgan edi. Dinozavrlarning eng yirik sinfidan biri bu kaltakessak toslilar, ya'ni zavrishiyalar edi. Terapodlar turi ko'payib bordi. Bu esa hasharot va sut emizuvchilar ko'payganidan dalolat beradi. Bor davrigacha omon qolgan barcha terapodlarning eng soddasi seratozavrlar edi. Seratozavrlarning boshqa terapodlardan farqli tomoni timsohlarniki singari terisida toshli bo'rtmalar va tumshug'ida shoxsimon toji edi. Ular dinozavrlarni o'lja bilan kurashayotganda himoya qilgan. Seratozavrlarga ikkita katta oila oiddir. Birinchi oila abelizavritlar. Bu uzunligi 9 metrga, vazni 1,5 tonnaga yetgan katta yirtqichlar edi. Gondvana qit'asining ajralishi natijasida okeanda asta suzib yuradigan orollar bo'lgan. Keyinchalik ular qit'alarni Afrika, Avstraliya, Yevroosiyo, Janubiy va Shimoliy Amerikani shakllantirgan. Abelizavritlar yer sharining janubiy yarim sharida yashagan. Bu yirtqichining asosiy yemishi zavropodlar va kichik sut emizuvchilar bo'lgan. Yirtqichlar shuningdek o'laksalar bilan ham oziqlanavergan. Aksariyat abelizavritlar qo'li juda kalta va to'rt barmoqli bo'lgan. Ular orasida karnotavrlar quyi oilasi ajralib turgan. Bu quyi oila o'zida bir ajdoddan kelib chiqqan 7 turni mujassam etadi. Abelizavritlarning mayungazavr degan turi ham juda qiziq. Uning boshida suyakdan toch va jag'i buldognikiga o'xshardi. Bu jag'lar bilan katta va kuchli o'ljani bo'g'ish oson bo'lgan. Bu dinozavrlar vahshiyligi bilan ajralib turgan. O'z turdoshi bilan yemish talashib, dushmanini yebam qo'yardi. Bu doimiy kanibalizm bo'lganligi isbotlangan yagona dinozavrdir. Karnotavr ham kalta tumshuqli, ammo jag'i zaifroq edi. Biroq og'zini katta ochib, o'ljaning katta qismini chaynamasdan yutib yuborishi mumkin edi. U to'laqonli binokular ko'rish xususiyatiga ega bo'lgan. Yana bir yirtqich, rajazavr. U mayungazavrdan deyarli farq qilmagan. Undan tashqari vazni 4 tonnaga yetgan. Bu har qanday boshqa abelizavrdan katta degani. Bor davri seratozavrlarning navbatdagi oilasi noazavritlar edi. Bu jonivorlar seratozavrlarga o'xshardi, biroq abelizavritlardan biroz kichikroq edi. Uzunligi 2,5 metr, vazni 50 kg edi. Bu oiladan farq qiladigan Delta Dromaeus edi. U noazavritlar oilasidan uzunligi 13 metr, vazni esa 3,5 tonnalik ulkan o'lchamlari bilan farq qilardi.
Delta Dromeus'ning oyoq qo'llari juda kuchli edi. Taxminlarga ko'ra, u katta va kuchli o'ljalarni jag'i bilan, kichkinalarni esa panjasidagi tirnoqlari bilan o'ldirgan. Endi esa Yura davri megalozavrlar avlodini ko'rib chiqamiz. Bu megalozavroidlarning quyi oilasi bo'lib, spinozavroidlar oilasi deb ham ataladi. Gap shundaki, megalozavridlar oilasi bor davri boshidayoq qirilib ketgan. Bu oilaning eng so'nggi vakili Afravinator edi. Yirtqich uzunligi 9 metr edi. Yura davri oxirida megalozavridlardan yangi oila ajralib chiqdi. Spinozavridlar. Hozirgi oq ayiqlar singari bu jonivorlar asosan baliq bilan oziqlangan. Biroq bu oilaning istalgan vakili boshqa dinozavrni ham o'lja qilib olishi mumkin edi. Agar baliqchi yirtqich uzoq vaqt oziqlanmasa, yetarlicha yirik jonivorni ham tutib olishi mumkin edi. Spinozavridlar jag'i delfinlar yoki gavial timsohlarniki singari uzun, ingichka va zaifroq bo'lgan. Yirtqich tishlari juda ko'p, ammo mayda bo'lgan. Ko'plab spinozavridlar kuragida qon tomirlarga boy yelkansimon tog'ay o'stirgan. Bu toj avtomobilning radiatoridek xizmat qilgan. Agarda tojga shamol tegsa, jonivorning qoni sovurdi. Bu toj unga quyosh ostida ko'p qolib ketganda yordam bergan. Agarda yirtqich tanasi isib ketsa, tojdagi qon tomirlar kengaygan. Agarda tanasi sovisa, qon tomirlar qisqarardi. Spinozavridlar juda yirik mavjudot bo'lgan. Dumi qo'shilgan holda tana uzunligi 18 metrgacha, vazni esa 9 tonnagacha yetgan. Dinozavrlarning bu oilasi barcha zamonlardagi eng yirik yirtqichlar turkumiga kirgan. Endi esa allozavrlar avlodi bo'lgan karnozavrlar haqida gaplashamiz. Karnozavrlarning hid bilish xususiyati o'ta kuchli edi, ammo aqli bilan ajralmas edi. Bu yirtqichning miyasi timsohnikidek bo'lgan. Bor davriga oid karnozavrlar ikki oilaga bo'linadi. Karxarodontozavridlar. Ular uzunligi 13 metrga, vazni 6 tonnaga yetgan yirik yirtqich bo'lgan. Karxarodontozavridlar ichida 12 metrli akrokantozavr ajralib turgan. U bor davri boshida Shimoliy Amerika qit'asining sharqiy hududida yashagan. Yirtqich tez yugura olmagan, ammo old oyoqlari juda kuchli bo'lgan. U o'ljasini qattiq ushlab olib, chiqib ketishiga yo'l qo'ymagan. Akrokantozavr kuragida qalin yog' qatlami bo'lgan. U butun umurtqa bo'ylab yoyilgan edi. Qizig'i shundaki, akrokantozavr barmoqlari har tarafga bemalol bukilgan. Bor davri o'rtasida barcha karxarodontozavridlar qirilib ketgan. Bor davri karnozavrlarning ikkinchi oilasi Niavinotarlardir. Bu oila vakillari unchalik yirik bo'lmagan. Uzunligi 9 metr, vazni esa 4 tonnagacha bo'lgan. Ular allozavrning kichikroq ko'rinishiga o'xshardi. Endi esa rivojlangan terapodlar haqida gaplashamiz. Bu tselurozavrlar. Bu jonivorlar tez yugurgan. Bu turdagi ko'p jonivorlarning pati bo'lgan. Patlar uchish uchun emas, balki sovqotmaslik uchun edi. Issiq iqlimda yashaydigan ko'plab tselurozavrlarda ular voyaga yetgach patlari kerak bo'lmagani uchun to'kilib ketgan. Katta tselurozavrlarning ajdodlariga qaraganda ikki barobar katta miyasi bo'lgan. Tselurozavrlarning miya tuzilishi timsohlarnikiga emas, ko'proq qushlarnikiga o'xshash bo'lgan. Tselurozavrlarning eng mashhur quyi oilasi bu tiranozavroidlardir. Tiranozavroidlar uzunligi 14 metr, vazni esa 7 tonnaga yetgan. Ular yer yuzining faqat shimoliy yarim sharida, Lavraziya qit'asining qismlarida uchragan. Ular bor davriga oid Yevropa hududida tiranozavroidlar tezda qirilib ketgan. Janubiy yarim sharda esa ularning o'rnini seratozavrlar va karnozavrlar egalladi. Tiranozavridlar oilasi yer sayyorasining eng yirik etxor jonivorlari sirasiga kirgan. Tiranozavridlar old panjasidan o'ljani ushlab turish uchun foydalangan. Shuningdek, erkaklar urg'ochisiga yaqinlashganda yiqilib tushmaslik uchun ham mahkam ushlashga imkon bergan. Old panjalar yirtqich yerdan turishiga ham yordam bergan. Boshqa terapodlardan farqli o'laroq, tiranozavridlar o'ljadan katta et bo'laklarini uzib olish bilan birga uni nimtalagan ham.
Bu terapotlar suyaklarni ham chaynagan, ham suyak iligini so'rib olgan. Ko'krak qafasini yorib, ichidagi ichak chovoqlarini yegan. Eng katta va eng mashhur tiranozavrid bu tiranozavrdir. Yirtqich uzunligi 14 metr, bosh suyagi deyarli 1 metr va uzun, o'tkir tishlari bo'lgan. Har bir tishi o'rtacha 16 santimetrga yetgan. Voyaga yetgan tiranozavr besonaqay bo'lgan. Ammo bu yirtqich tez yugurgan va kerak bo'lganda tezligini soatiga 30 kilometrga oshira olgan. Odatda esa tezligi soatiga 17 kilometr tezlik bilan qadam tashlab harakatlangan. Tiranozavr qadami 4 metrni tashkil etgan. Ular yugurishni yoqtirmagan. Chunki bunday vaznda har qanday yiqilish og'ir jarohatga olib kelardi. Barcha tiranozavrlar suyaklarida suyak sinishining bitib ketgan alomatlari bor edi. Yangi tug'ilgan tiranozavr kattaligi tuyaqushning tuxumdan chiqqan bolasidek bo'lgan. 2 yoshga to'lgan tiranozavr 30 kilogram vaznga ega bo'lgan. 10 yoshli tiranozavr 1800 kilogram kelgan. Keyin esa jadal o'sish davri boshlangan. 18 yoshga to'lgan tiranozavr voyaga yetgan hisoblangan. Vazni 4 tonnaga yaqin bo'lgan. Keyin esa o'sish sustlashgan. Uzoq bo'lmagan hayoti davomida tiranozavrlar asta o'sishda davom etavergan. Eng qari tinozavrlardan biri 28 yil umr ko'rgan. Hayotining so'ngida 5,5 tonna vaznga ega bo'lgan. Tiranozavr Rex boshqa tiranozavrlarga qaraganda eng mashhuridir. Undan tashqari, u yer yuzida yashagan dinozavrlarning eng so'ngisidir. Bu oilaning boshqa vakili tarbazavr. Baquvvat jag'i va o'tkir tishlari bilan tarbazavrlar o'txor skalozavrlarni osongina g'ajib tashlagan. Terapotlar quyi oilasining navbatdagi vakili kamsagnatidlardir. Yura davrining kichik dinozavrlar kattaligi xo'roschalik edi. Biroq bor davrida yiriklashgan. Ularning uzunligi 2,5 metr, vazni esa 300 kilogrammgacha yetgan. Kamsagnatidlarning pati hozirgi kiwilar singari yumshoq va xurpaygan edi. Ular kaltakesaklar va mayda sut emizuvchilar bilan oziqlangan. Kichik, dumi uzun Sinozavropterix. U rangi hozirgi yenotlarga o'xshagani ma'lum bo'lgan yagona dinozavrdir. Sinozavropterixning panjasida juda uzun ko'rsatkich barmog'i bo'lgan. Arnitomimozavrlar deb nomlanuvchi yana bir quyi oila. Ular o'rtacha kattalikdagi dinozavrlar edi. Uzunligi 6 metr, vazni 440 kilogram kelgan. Bu mavjudotlar tuyaqushga o'xshash bo'lgan. Boshi kichik, ko'zi esa katta bo'lgan. Aksariyat arnitomimozavrlarning tumshug'i bo'lgan. Ularning orasida Deinocheirus ajralib turadi. U yer yuzidagi eng uzun terapod bo'lgan. Bu jonivor domi qo'shilgandagi uzunligi 30 metr, vazni 9 tonna kelgan. Arnitomimozavrlar tez yugurgan. Terapodlarning eng katta tezligi soatiga 80 kilometrni tashkil etgan. Arnitomimozavrlar har narsa yeyaveradigan turiga oid edi. Yirtqichlar mayda jonivorlarni, kaltakesaklar, baqalar, baliqlar va boshqa dinozavrlarning tuxumi bilan oziqlangan. Ular shuningdek daraxt shoxini egib olib, mevasi bilan ham oziqlangan. Maniraptorlar ularning orasida terapotlarning eng g'aroyib vakili, terizinozavrlar edi. Ular o'txo'r bo'lgan. Ushbu terapotlar uzunligi 12 metrga, eng kattasining vazni esa 6 tonnadan oshgan. Bu deyarli tiranozavrga teng edi. Terizinozavrlar tishi bo'lmagan. Ular o'rniga qushlarnikiga o'xshash katta va tomtoq tumshuq bo'lgan. Bu davrda yana termitlar qotili alvarazavromlar bo'lgan. Faqatgina termitlar bilan oziqlanadigan o'rtacha kattalikdagi dinozavrlar. Diqqat e'tiborini qaratadigan yana bir infraguruh. Bu aviraptorlar. Bu jonivorlarning tuzilishi tuyaqushlarni eslatib yuboradi. Aksariyatida xo'roznikiga o'xshash toj bo'lgan. Ba'zi aviraptorlar yirtqich bo'lgan. Ba'zilari har narsa yeyaveradigan edi. Yana boshqalari esa o'txo'r bo'lgan. Bu juda turli tuman guruhi edi. Ba'zilari juda kichik, qo'l telefoni kattaligichalik kelgan. Boshqalarining uzunligi 8 metrga yetgan. Ba'zi aviraptorlar bir necha gram kelgan, boshqalari 2 tonnaga yetgan. Avimimlar juda tez yugurgan.
ular tezligini soatiga 70 kilometrga chiqara olgan. Boshqa barcha maniraptorlar paraveslar guruhiga oiddir. Mezozoy erasi sirlari, bor davri. Paraveslar turkumi o'zida deynanixozavrlar infraturkumni mujassam etadi. Ular ham ikki oilaga, katta va kichik oilalarga bo'linadi. Katta oilasi dromeozavritlar deb ataladi. Ularning farq qiluvchi asosiy belgisi bu panjasidagi katta va qayrilgan tirnog'idir. Jonivor bu tirnoqdan daraxtga chiqishda yoki qurol sifatida foydalangan. Dromeozavritlar dumi uzun va qalin pat bilan qoplangan. Bu jonivorlar dumini itlarga o'xshab u yoqdan bu yoqqa qimirlata olgan. Ularning dumi jonivor yugurganida aerodinamik rul vazifasini o'tagan bo'lishi ham mumkin. Dromeozavritlarning dumi qo'shilgandagi uzunligi 6 santimetrdan 7 metrgacha yetgan. Yirik dromeozavritlar hozirgi bo'rilar kabi to'da bo'lib ov qilgan. Kichikroq yirtqichlar esa maymunlar va suvsar singari daraxtlarga tirmasha olgan. Ko'plab dromeozavritlar tez yugurgan. Tezligi soatiga 70 kilometrni tashkil etgan. 1 kilogrammli mikroraptor. U fanga ma'lum bo'lgan jonli biplandir. Bu jonivorning old va orqa oyoqlarida ikkitadan qanoti bo'lgan. U uchayotganda orqa qanotlari old qanotlarning ostida turgan. Mikroraptor yerdan parvoz qilishni bilmagan. U faqatgina bir daraxtdan ikkinchisiga ucha olgan. Velociraptorlar patlar bilan qoplangan edi. Vazni 20 kilogramdan oshmagan. Bu jonivorlar daraxtlarga maymunlarga o'xshab tirmashgan. Velociraptorning turdoshlaridan biri bo'lgan sinornitozavr zahar bilan chaqib oladigan eng qadimgi kaltakesak bo'lgan. Ehtimolga ko'ra, sinornitozavr zahardan hozirgi ilonlar singari o'ljasini falaj qilish uchun foydalangan. Deynanixlar guruhining ikkinchi quyi turkumi traodonlardir. Traodonlar ham turli kattalikda bo'lgan. Uzunligi 0.5 metrdan 3 metrgacha yetgan. Vazni 60 kilogrammgacha bo'lgan. Traodonlarning ba'zi turlari tuxumini aviraptorlar iniga qo'ygan. Traodon eng katta miyaga ega bo'lgan yagona dinozavrdir. Taxminlarga ko'ra, traodonlar aqli rivojlanib borgan. Agarda bor davri oxirida falokat yuz bermaganida, yer yuzida aqlli jonivorlar hayoti 50-60 million yil avval boshlangan bo'lardi. Zauropodlar turkumi. Bu jonivorlar hozirgi jirafalar singari baland daraxtlardan barglarni terib yegan. Yura davri makronariylar uzunligi 44 metrni tashkil etgan. Vazni esa 200 tonnaga yetgan. Bor davri boshida braxiozavritlar o'rniga titanozavrlar keldi. Ular kichik boshi, keng ko'krak qafasi va egiluvchan umurtqasi bilan ajralib turgan. Shu guruhga oid bruxatkayozavr yer yuzi tarixidagi eng yirik dinozavr bo'lishi mumkin. Ba'zi katta titanozavrlar suyakdan iborat tangachalar bilan qoplangan edi. Maysazorlarda oziqlanuvchi diplodoklar bor davrida kamayib ketdi. Davrning o'rtasiga kelib esa yo'q bo'lib ketdi. Bor davri diplodoklari uzunligi 20 metrgacha, vazni esa 7.5 tonnadan oshmagan. Ornitopodlar yer yuzi tarixida birinchi bor ozuqani qayta chaynashni o'rgandi. Bu esa jonivorlarga qattiq o'simliklar bilan oziqlana olish imkonini berdi. Bor davri ornitopodlarning iguanodonlar deb ataluvchi guruhi paydo bo'ldi. Bu uzunligi 13 metr, vazni 6 tonnaga yetuvchi yirik mavjudot edi. Bu gigantlar tez yugurmagan, ammo o'zini himoya qila olgan. Balki iguanodonlar katta to'da bo'lib yashagan va xavf haqida bir-biriga xabar bergan. Tinontozavr uzunligi 8 metr va vazni taxminan 1 tonna bo'lgan. Bu jonivor dushmaniga qarshi niqoblana olmagan va xavfni xabar beruvchi to'dasi ham bo'lmagan. Tinontozavr to'rt oyoqda sekin harakatlanardi. Biroq bu o'txo'rning g'aroyib dumi bor edi. U dumidan qurol sifatida foydalanardi. Tinontozavrning evolyutsion strategiyasi omadsiz bo'lib chiqdi. Bor davri o'rtasida bu jonivorlarni deynanixlar yeb quritdi. Ornitopodlarning eng katta va eng so'nggi quyi oilasi gadrozavrlar. Ular to'rt va ikki oyoqlab harakatlana olgan.
gadrozavrlar tumshug'i mukammal tarzda rivojlanib bo'lgan. Ba'zi turlarining tumshug'i o'rdaklarnikiga o'xshardi. Og'zida esa 1,5 mingga yaqin mayda tishlar joylashgan. Tishlari tushib, yana qayta o'savergan. Ularning uzunligi 6 metr, vazni esa 23 tonnagacha yetgan. Ba'zi gadrozavrlar, masalan, gripozavrda toch o'rniga suyakli burun bo'lgan. Brachiozavrda boshida o'ziga xos suyakli qalpoqcha bo'lgan. Brachiozavr va edmontozavrlarda ko'p hollarda onkologik shishlar bo'lgan. Menimcha, bu bir-biriga yaqin ikki turda irsiy kasallik bo'lgan. Ba'zi gadrozavr qutb hududlarda yashagan. Taxminlarga ko'ra, bu o'txo'rlar qishda issiqroq iqlimli yerlarga ko'chgan. Marginocefallar. Bu o'txo'r dinozavrlarning yana bir turi. Marginocefallarning aksariyati ceratopslar infraturkumiga oiddir. Ular boshqa dinozavrlardan o'txo'r toshbaqalarga o'xshash, o'ziga xos tumshug'i bilan farq qiladi. Ornitopodlar singari ceratopslar yupqa tangachalar bilan qoplangan. Ceratopslar ham o'tni yaxshilab chaynashni o'rganib olgan va bor davri oxiriga kelib, ularning og'zida ko'plab almashinuvchi tishlar paydo bo'ldi. Ceratopslarning eng kichik va oddiy oilasi bu psittakozavrlar. Uzunligi atigi 2 metr, vazni 200 kilogram bo'lgan. Psittakozavrlar bolasiga ko'p yirtqichlar, shuningdek, sut emizuvchilar ham hujum qilgan. Deyarli barcha psittakozavrlar yirtqichlar qo'lidan yoki tabiiy falokatlardan halok bo'lgan. Psittakozavrlar bor davrining birinchi qismida ravnaq topgan, keyin esa qirilib ketgan. Psittakozavrlar bilan bir vaqtda Liaceratops, Yamaceratops, Archaeoceratops va Avraraceratopslar yashagan. Bu jonivorlar uzunligi 1 metrdan oshmagan. Leptoceratopsidlar uzunligi 4 metr, vazni 200 kilogram bo'lgan. Bu o'txo'rlarning boshida suyakli toji bo'lgan. Bu toj uni yirtqichlardan himoyalagan. 4-chi va oxirgi ceratoplarning eng ko'p sonli va eng rivojlangan turi ceratopsidlar. Bu jonivorlar uzunligi 12 metr, vazni 12 tonnagacha yetgan. Ular ikki oyoqda yura olmagan. Boshida nafaqat himoya toji, balki 3-ta shoxi ham bo'lgan. Faqatgina eng katta va kuchli yirtqichlargina og'ir hamda ulkan ceratopsidlarga hujum qila olgan. Hatto ba'zi hollarda voyaga yetgan ceratopsidlar juda xavfli dushmanga aylangan. Ceratopsidlar oilasida centrozaurillar quyi oilasi ajralib turadi. Bu oila vakillari toji va undagi shoxlari bilan farq qiladi. Yangi, chiroyli toj sohibi streakozavrlar edi. Streakozavrlar burni ustida katta shoxi bo'lgan. Suyakli toj ustida va atrofida 6-ta nayzasimon shoxlar bo'lgan. Jonivor boshi uzunligi 2 metrga yetgan. Shoxlari streakozavrlarni boshqa yirtqichlar uchun xavfli dushmanga aylantirgan. Shu tarzda ceratopslar yo'q bo'lib ketgan. Marginocefallarda kichik infraguruh qoldi. Ular pachycephalozavrlar edi. Vazni 40 kilogramgacha bo'lgan o'rtacha o'txo'r. Bosh suyagi qalin bo'lgan. Ular boshidan hozirgi qo'ylar singari urushtirish uchun foydalangan. Dinozavrlar ichida kalla qo'yishda chempion bo'lgan bo'lsa kerak. Agarda shunday to'qnashuvlar haqiqatda sodir bo'lganida ham, kalla suyagi jonivorni saqlab qolgan. Raqiblar shunday kuch bilan to'qnashganki, unda har bir boshga 20 barobar og'irlik kelib tushgan. Triaforlar deb nomlangan yana bir quyi guruh. Triaforlarning dastlabki vakillari stegozavrlar bor davri boshida qirilishni boshlagan. Bu davr o'rtasiga kelib, butunlay qirilib ketdi. Ularning o'rnini ankilozavrlar egalladi. Bu zirhlangan o'txo'r jonivor edi. Bor davri boshida bu infraguruh ikkita katta oilaga ajraldi. Nadozavritlar va ankilozavritlar. Ankilozavrlardan farqli ravishda nadozavritlar zirhi yengilroq edi. Zirh faqat tananing tepa qismini himoya qilgan. Plastinalar orasida bo'shliqlar shakllangan. Ankilozavrlarning ikkinchi oilasi ankilozavritlar. Bu jonivorlarning zirhi baquvvatroq bo'lgan. Ko'p turlarning dumida suyakli og'ir to'qmoq bo'lgan. Ular shu to'qmog'i bilan yirtqichlar suyagini sindirgan. Agar omad kulib boqsa,
aniq nishonga tekkizgan. Nodozavritlardan farqli ravishda ankilozavritlar deyarli yengilmas edi. Bu jonivorlarni hech bir yirtqich ovlamas edi. Biroq ular harakatchan bo'lmagan. Voyaga yetgan ankilozavritlar yolg'iz hayot kechirgan. Faqat voyaga yetmaganlari to'dalarni tashkil etgan. Ankilozavritlar uzunligi 9 metrga, vazni 6 tonnagacha yetgan. Yaxshi ucha oladigan qushlar paydo bo'ldi. Ular qadimgi pterozavrlar bilan osmonda birga parvoz qilgan. Ular pterozavrlarni asta-sekin siqib chiqara boshlagan. Archaeopteryxlar butunlay qirilib ketdi. Ba'zi qushlarning tishi bo'lgan. Bor davrida o'rdaklar, yarim panjali g'ozlar, gagarkalar va loyxo'raklar paydo bo'ldi. Ular hozirgi turdoshdan deyarli farq qilmagan. Bu gesperornislar, dastlabki suvda suzuvchi qushlar. Ularning 96 ta tishi bo'lgan. Yangi tishlari eskilarning tagidan o'savergan. Gesperornis hozirgi gagarkaga juda o'xshardi. Bu quruqlikda katta qiyinchilik bilan harakatlanardi. Ular tanasining old qismini ko'tarib, oyoqlari bilan yerdan itarilib, kichik sakrashlar bilan harakatlangan. Biroq suvda u o'zini erkin his qilgan. Yaxshi sho'ng'igan. Baliqlar uning tishli tumshug'idan qochib qutula olmasdi. Ixtiyornislar gemperornislarning zamondoshi, kattaligi kaptarchalik edi. Bu qushlar yaxshi uchishar, qanotlari yetarlicha rivojlangan edi. Ko'krak suyagiga baquvvat mushaklari birikkan edi. Ixtiyornis tumshug'ida orqaga qayrilgan mayda tishlari bo'lgan. Ularning katta miyasi sudralib yuruvchilar miyasini eslatib yuboradi. Bor davri oxiriga kelib, tishsiz qushlar paydo bo'ladi. Ularning turdoshi qizil g'ozlar, flamingolar hozir ham mavjuddir. Bor davri osmonida hali ham pterozavrlar hukmron bo'lgan. Trias davridan beri pterozavrlar uzoq rivojlanish yo'lini bosib o'tdi. Endi esa ular orasida turfa turlar ko'paydi. Ranfarinxlar bor davri boshidayoq qirilib ketgan. Faqatgina pterodaktillar qoldi. Pterodaktillarning birinchi oilasi bu istiodaktilitlardir. Ularning tumshug'i o'rdaknikiga o'xshash va tishlari ham bo'lgan. Qanotlari kengligi 5 metrni tashkil etgan. Arnitoheritlar qanotlari kengligi 12 metrga yetgan. Ularning tumshug'ida o'ziga xos bo'rtiq bo'lgan. Ulkan Arnitoheirus haqida ko'plab filmlar mavjud. Tiranodontitlar qanoti kengligi 9 metr bo'lgan va boshida katta hamda ajoyib toji bo'lgan. Pterodontitlar oilasi vakili bo'lgan ulkan dumsiz kaltakesak Pteranodon okean uzra parvoz qilib baliq bilan oziqlangan. Pteranodon taraqqiy etgan pterozavrlardan bo'lgan. Kengligi 18 metr bo'lgan qanotlarini okean uzra erkin parvoz qilish uchun ishlatgan bo'lsa kerak. Okeandan tutilgan ortiqcha baliqlar tumshug'idagi maxsus xaltada qolgan. Ular bilan u bolalarni oziqlantirgan. Ptenotsezmatoidlar bu nisbatan kichikroq va tishlari bor pterodaktillar edi. Flamingoga o'xshash mazkur pterodaktil sayozliklarda yurgan, suvni tumshug'idan o'tkazib, mayda qisqichbaqalarni filtrlab olgan. Jungariptiroidlar qanoti kengligi 3,5 metr, o'ziga xos tumshuqqa ega bo'lgan. Tumshug'i uchli, ammo asosi baquvvat bo'lgan. Jungariptiroid molyuskalar, qisqichbaqa, dengiz tipratikani va boshqa shunga o'xshash jonivorlar bilan oziqlangan. Ular orasida Nemicalopterus ajralib turadi. U o'rmonga ko'chib, o'lchami chumchuqnikigacha kichraygan. Uni mitti qushdan farqlab bo'lmagan. Bu pterodaktil haqiqiy qushlar bilan raqobatlasha olmay tezda qirilib ketgan. Tapejaritlar qanoti kengligi 5 metr, boshidagi ulkan yelkansimon toji bilan ajralib turgan. Ajdarhidlar qanoti kengligi 14 metr, vazni 250 kg bo'lgan. Ular taraqqiy topgan dengiz pterodaktillari edi. Uzun tishsiz tumshuqqa va aerodinamik shakldagi tanaga ega bo'lgan. Quetzalcoatl yer yuzi tarixidagi eng yirik uchadigan mavjudot bo'lgan. Biroq ulkan pterodaktil yaxshi ucha olmas edi. Shu bois laylak kabi hayot kechirgan. Endi esa bor davri arxozavrlarning so'nggi katta guruhiga qaytamiz. Bu krokodilomorflar, uzunligi 6 metr dengiz talattazuhlari bor davri boshida qirilib ketgan. 1 metrli sodda protazuhlar asta-sekin yo'q bo'lib borgan.
ammo bor davri oxirigacha yashagan. Protozuxlar va avval qirilib ketgan sfenozuxlar o'rnini natozuxlar egalladi. Natozuxlar ham quruqlikda yuruvchi timsohlar bo'lib, biroq taraqqiy etganlaridan sanalgan. Natozuxlar uzunligi 4 metr bo'lgan. Moreliyazux va simazux yirtqichlikdan voz kechib, meva va ildiz mevalar bilan oziqlangan. Natozuxlar orasida o'txo'rlar ham bo'lgan. Armadillozux hozirgi zirhli armadillonning mezozoy davridagi turdoshi edi. Kichik perozavritlar bor davri oxirida natozuxlardan ajralib chiqib, tulkilar va shoqollarning ekologik bo'g'inini egalladi. Niyazuxlar uzunligi 10 metr bo'lgan va hozirgi timsohlarning to'g'ridan-to'g'ri ajdodi deb e'tirof etiladi. Niyazuxlar hozirgi avlodidan deyarli farq qilmagan. Niyazuxlarning eng yirigi 10 metrli stomatozuxdir. Stomatozux yirtqichlikdan voz kechib, planktonlar bilan oziqlangan. Ehtimol, stomatozuxlarni spinozavrlar yegandir. Bor davri zavraptrigiyalari orasida aksariyatini uzun bo'yinli va kichik boshli pleziyazavrlar tashkil etgan. Ular mayda baliqlar va molyuskalar bilan oziqlangan. Bu jonivorlar tez suzolmasdi, ammo manyovrlarni amalga oshirishga usta edi. Pleziyazavrlar Lochness mahluqiga prototip bo'lib xizmat qildi. Ammo afsonaviy mahluqdan farqli o'laroq, pleziyazavrlar boshini suvdan ko'p chiqara olmagan. Odam ham suvdan beligacha chiqib, atrofga qara olmaydi. Elasmozavritlar bu bor davri pleziyazavrlarning eng katta oilasidir. Bu jonivorlar uzunligi 20 metr, vazni 14 tonnaga yetgan. Libonictes uzun va qattiq bo'yni bilan ajralib turgan. Polikotiloidlar uzunligi 6 metr, bo'yni kalta va boshi esa katta bo'lgan. Lipidozavromorflar guruhidagi tangachali reptiliyalar, mazazavrlar, bu bor davri dengizlarida yashagan juda yirik kaltakesaklar. Ulkan yirtqichlar dengiz timsohlarining ekologik bo'g'inini egallagan hamda ozuqa zanjirining eng yuqorisida edi. U juda tajovuzkor jonivor bo'lgan. Ko'plab mazazavrlar suyaklarida sinish alomatlari kuzatilgan. Bu jarohatlar o'z turdoshlari bilan kechgan jangda orttirilganligi aniq. Mazazavrinlar uzunligi 15 metr, mazazavrlarning asl turi sanaladi. Ular xususiyatlari bo'yicha o'rta pog'onani egallagan. Pleoplatsikarpillar uzunligi 7 metr. Bu mayda baliq va molyuskalar bilan oziqlanadigan katta bo'lmagan mazazavr edi. Bor davri dengizlarining eng yirik mazazavri stelozavrinlar edi. Ularning uzunligi 17 metrga yetgan. Yirtqichlar eng yirik o'ljani ovlagan. Masalan, xaynozavr hatto dengiz toshbaqalarini ham yegan. Olimlar telozavr qoldiqlari ustida tahlil o'tkazdilar. Yirtqich o'limidan avval ov qilgani oydinlashdi. U akula, bir nechta baliq, pingvinga o'xshagan gespiarnis qushi va kichik mazazavrni yegani ma'lum bo'ldi. Bor davri tangachali reptiliyalar turining ikkinchi yarmi kaltakesaklar edi va ulardan ajralib chiqqan ilonlar va chuvalchangsimon kaltakesaklardan iborat bo'lgan. O'sha davrda birinchi echki emarsimonlar paydo bo'ldi. Kaganas uzunligi 1 metr. U yer yuzidagi birinchi echki emar bo'lgan. Siangalon birinchi iguanaga o'xshash kaltakesaklar daraxtdan daraxtga sakrab parvoz qila olgan. Bor davri davomida ixtiyozavrlar asta-sekin kamaydi. Davr oxiriga kelib, butunlay qirilib ketdi. Bor davri toshbaqalari hozirgilardan deyarli farq qilmagan. Bor davri toshbaqalari uzunligi 4,5 metr, vazni esa 2 tonnaga yetgan. Aksariyati suvda yashagan. Hayvonlarga o'xshash mavjudotlar 200 million yil muqaddam Trias davrida yoq paydo bo'lgan edi. Bu ko'p vaqtini hasharotlar izlash bilan o'tkazadigan kichik jonivorlar edi. So'nggi 100 million yil ichida hayvonlarga o'xshash mavjudotlarga evolyutsiya deyarli ta'sir qilmadi. Bor davrining birinchi yarmida ko'zga ko'rinmas sut emizuvchilar orasida jiddiy o'zgarishlar yuz berdi. Dastlabki xaltali va platsentar sut emizuvchilar paydo bo'ldi. Aynan mana shu guruh jonivorlari taqdiriga bor davri oxiri va kaynozoy davri boshiga kelib, dinozavrlarning davomchilari bo'lish bitilgandi. Xaltali jonivorlar turkumidan hozirgi opossumlar kelib chiqdi.
Tuxum qo'yuvchilar turkumidan esa deyarli hozirgi o'rdak burunlar paydo bo'ldi. Bor davr oxiriga kelib, g'alati bir sirli jarayon sodir bo'ldi. Okean va dengizlarda birdaniga belimnitlar, amanitlar, plezavrlar, pleziyazavrlar, ixtiyozavrlar va mazazavrlar yo'q bo'ldi. Quruqlikda esa barcha dinozavrlar yoppasiga qirilib ketdi. Bor davri tugaganidan so'ng osmonda birorta ham pterozavr qolmadi. Olimlar bir necha 10 yillardan beri ommaviy qirg'inning sirini fosh etish bilan ovoralar. Bu yer sayyorasi tarixida ikkinchi ommaviy qirg'in edi. Dinozavrlarning yo'q bo'lib ketishi haqida ko'plab taxminlar mavjud. Ba'zi tadqiqotchilar bunga sut emizuvchilar asosiy sabab bo'lgan deyishadi. Chunki ular bor davri oxiriga kelib nihoyatda ko'payib ketgan. Boshqa tadqiqotchilarning fikricha, dinozavrlarning yo'q bo'lishiga bor davri oxirida yerning fizik-geologik muhitining keskin o'zgarishi sabab bo'lgan. Sovuq tushishi, qurg'oqchilik yerdagi o'simliklarning kamayib ketishiga sabab bo'lgan. Natijada ulkan dinozavrlar ozuqa yetishmasligi tufayli halok bo'lgan. O'txo'rlar ketidan yirtqichlar ham qirilib ketgan. Iqlimning bunday o'zgarishiga sabab esa yerga ulkan asteroidning kelib urilishi deb taxmin qilinadi. Buning natijasida ko'plab tur qirilib ketgan. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosishni va Ekspert Mediaga obuna bo'lishni unutmang. Izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.